Assalamu alaykum aziz yurttaşlarım, ekran aldaki qadrli görürmenler. Bugün 2. ayının 21. günü yekşembe ve şundaqla Xalqaralıq Ana til günü. Şuna hammanglarning Ana til bayraminglarni chin ko'nglimdan tabrikleyman. Ana tilimiz bizning kimligimiz, ana tilimiz bizning bir millat sifatida mavjud bo'lib turayotganligimizning eng yorqin belgisi. Uyg'ur tili mavjud bo'lib turdi ekan, Uyg'ur xalqimi mavjud, texi yo'qolib ketmadi degan gap. Mana biz hozir söyümlük tilimizde söyleşip, muңdışıp turupdimiz. Bugünkü programımız ana til haqida bo'ldi. Qenamsa, diqqatinglar bizde bo'lsin. Aldı bilan qimmatli mehmonlarni tanıştırıp o'tay. Sydney Ümit Uyg'ur Ana til maktabining qurg'uvchisi Salima Abdulhaq Kamal. Salimada hoş geldiniz. Hoş bulduk. Uyg'ur Akademiyasi, Uyg'ur Ana til komitetining raisi Zulhayat O'tkir xonim. Zulhayat hoş geldiniz. Rahmat. Assalomu alaykum. Aleykümselam. Norvegiya Uyg'ur Ana til maktabining mas'uli Alma Tor bekitining qurg'uvchisi Gulnar Imom xonim, siz mi hoş geldiniz? Rahmet, hoş bulduk. Program başlaştığım burun Xalqaralıq Ana til bayrami yoki Dünya Ana til kuni qanday kelib chiqdi? Mushu haqda qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Dunyoda o'z ana tilini qo'g'dash uchun nurg'un kurashlarning elib berilganligini bilamiz. Ham kurashlar elib berilyotdi. Bu kurashlarning biri Bengal tili uchun elib berilgan kurash. Bengal asli Pokistonning janubida yer olgan bir rayon. Hindiston bilan Pokiston ayrilgandan keyin Pokistonga oid bo'lgan ekan. Bengal xalqining tili Pokiston hukumati tarafidan cheklamaga uchrab, Urdu tilini ishlatishga majburlanganligi uchun Bengallik o'quvchilarning rahbarligida ana tilni qo'llash harakati elib berildi ekan. 1952 yil 2. ayning 21 kuni keng ko'lamda bir namoyish elib berildi ekan. Afsuski Pokiston hukumatining qurolli bostirishi bilan jonlaridan juda bo'lgan nurg'un o'quvchilar bo'lgan ekan, bengallik o'quvchilar ve naq maydonda etib tashlandi ekan. 1999 yılı UNESCO tarafından Dünya Ana til kuni qilib bekitildi. Mush o'quvchilarni bo'lib o'z ana tilini qo'g'dash yo'lidagi bu harakatni xotirlash uchun UNESCO bu kunni xotir kun deb belgilagan ekan. UNESCO'nun 1999 yıldaki bu kunni Dünya Ana til kuni qilib bekitgandan keyin bütün dünyada mayli nüfus ko'p bo'lsin, az bo'lsin, nurg'un xalqlar o'zinki ana til kuni deb tabriklab kelyotdi. Uyg'ur tilimi hozir 6-7 ming yilgacha o'z zaminda cheklashga uchradi, naytdi cho'ng xirsga duch kelyotdi. Shuning uchun bugungi bu programmamizni Uyg'ur ana tilimizga bag'ishladik. Uyg'ur ana tilininki o'zlashishi, chet elda yayg'inlashishi temasida Uyg'ur Akademiyasining kemo naytdi cho'ng to'kisi bor deb qarayman. Uyg'ur Akademiyasining har yili Uyg'ur ana til xotirlash faoliyatini o'tkazishi, Uyg'ur magister doktor o'quvchilariga ilmiy muhokama yig'ini, Uyg'ur mutafakkirlarni xotirlash muhokama yig'ini va Uyg'ur adib fan tadqiqotchi va mutaxassislarni uchrashish qatorliq muhokama yig'inlarini o'rinlashtirib kelyotdi nurg'un yillardan buyon. Asli bizningki bu tor bekitimiz vatandami echilatdi. Shuning uchun vatandagi xalqimizmi bizning programmalarimizdan foydalanib ko'rib shunday qilib kelyotdi. Hatto Uyg'ur Ana til gününü, yani Dünya Ana til gününü təbrikləşmə Uyğur Akademiyasından başlandı deb o'ylayman. Bizning vatangimi balkim ta'sir qilgan bo'lishimiz kerak, xatolaşmasam. Ko'p rahmat undaq bo'lsa. Bugün ana tilimizdeki chet ellarda uchrayotgan qiyinchiliklar ustida to'xtalib o'tamiz. Albatta bu temani Uyg'ur tilimizni oldingi safda turib, butun kuchi bilan qo'g'dayotgan va hassa qo'shayotgan ana til fidoyilari bilan ve sizlar ko'rgan mushu onalar bilan birga o'tkazmoqchi. Agar sizlarning ijozatinglar bo'lsa, programmamizni bizning cho'ngimiz bo'lish sifati bilan Salima hadamdan boshlashni o'ylashdim. O'tgan hafta Salimadan bilan bir suhbat programı olib borgandik, ma'rif haqida. Salimada siz bu programda ana til ma'rifining ahamiyatini tilga olgan edingiz. Shu yerdan boshlaylik amsa. Uyg'ur ma'rifida ana til ma'rifining ahamiyati sizcha nima? Ana til nima uchun muhim bir millatga nisbatan aytganda? Salimada mikrofoningizni ochib Mikrofonum açılmaktı. Endi ochildi. Açıldı mı? Her qandaq bir millat siyasi, iqtisod, harbiy
ilim-fan ve an'anaviy medeniyet cihetlerinin hemmisinde terakki kılman, medeniyetimni zamaniyleştirip yüzleştirmen, ilim-fanda dünya maslaşman, siyasette üstünlükni alman deydiken, aldı bilen özünün milli ma'rifi bolish kerak. Milli ma'rifi bolish kerak. Endi özünün til yeziqini ma'rif vasitasi qilgandilar, endi o maqsadlarga yetgan bo'ldi. Uyg'ur tili turmush tili, san'at tili emas. Uyg'ur tili falsafa tili, ilim-fan tili. Dunyodagi har qanday til bilan baslashalaydigan til. Uning misolimiz shuningki, 1000 yil avvalgi Mahmud Qashqariy buvimiz til bilan so'zlash yoki yoziq qoldirish emas, tadqiq qilgan Uyg'ur tilini tadqiq qilib nurg'unlagan Gagavuz, Türkmen, Türk, Kazak, Özbek, Kırgız, hemen Türkiye milletlerinin tilini aşı bir yırtızgı bağlap bergen, ilmi cihetten kötegen. Demek Uygur tili, bunda adetteki, tünügünki, büyügünki, yaki uşakçak til emez, abaydeginimde o sanat til emez, nokul turmuş til emez, o felsefe tili, ilim-fan tili. Şunun için o bizmi ma'rifda onu elbette vasıta kılışımız gerek idi. Endi hazır ma'rifimiz bu ana tilninki ma'rifga bağlanışlık jihatdan so'zlab kelsak gapga chiq. Endi o'zimizning ahvolini degim keldi. O'zimizning ahvoli, ya'ni har qanday bir insonning normal tafakkuri o'zining ana tili orqali bo'ldi ekan, cho'nqirilib ekan. Noyat aniqki buning fakti. Masalan, bizningki burungi Mahmud Qashqariy dedik, undaq misollarcha hozirgi zamonimizdagi olimlarimizni aytaylik, o'tanda Xalmurod G'ofur, Toshpo'lat Tiyib, ijtimoiy pensiyasi Raila Davud, Yalqın Rozi, Yalqın Rozi degandek olimlarimiz Abduqodir Jalolov. men falsafa fanlari bo'yicha eng boshda ishni etib Uyg'urlarga. Ashunaq kishilarimizning hammasi ona til ma'rifida tarbiyalangan. Hech bir ular chinib qolgan yo'q. Chet elga kelsak, Erkin Sidiq, Qahar Borat, qizlarning Gulnar deb yana bir Harvard universiteti bir singlimiz paydo bo'ldi hozir, bek suyunaman. Ashunaqda sanab kelsak, Yaponiyada nurg'un olimlarimiz bor. Hammasi ona til tarbiyasini olgan. Shuning uchun ular bugungi kunda hech nimadan tantirmay 3-chi, 4-chi, hatto 5-chi tillarni egallabmi o'zlarininki rolini joriy qildirib olimlar qatorida sanalyapti. Endi bu yerda shunday ekan, ona til vatanimizda 2002-yil oliy maktabda biroqlam faqat siyosatdan boshqa hamma narsani xanju tilda o'tadi degan vaqtida bizning o olimlarimiz, bizning u yerdagi ziyolilarimiz qarab o'tag'im yo'q. Bu yerda ismini deyamayman. Yaponiyada o'qib kelgan bir xonamadimiz 14-chi maktabning bir o'qituvchisi va yana bir er kishi o'qituvchi uchta birlashib bunday qilsak bo'lmaydi deb Abdurashidning uyiga borgan. Chiroyli qarshi olib, mush gap chiqqan hamon jimjit o'zib qo'ygan ashtaq bo'ldi. Undan boshqa nurg'un ziyolilar. Ashu ular nima uchun ashtaq qildi desanglar, bir Yeziglik universitetining o'quvchilari bir kuni o'qituvchisi kirib kelgan, endi xanju tilida so'zlaysan deb. Janub Shinjongdan kelgan bolalarning ko'pinchisi faqat o'qimay qarab o'tirib qolgan deb. Shuning bilan o'qituvchini chaqirib ketib, ularga 30 minut xitoycha so'zlay, 15 minut uyg'urcha tushuntirib qo'yay desa, chavaqchib bolalar o'rnidan ketgan. Ma'qul deb o'qituvchi so'zlab 15 minut so'zlab bo'lib, tanaffusga qo'ng'iroq chalganda hech kim chiqmay bolalar yig'lab chavaq kelib o'rtirib olganga. Chunki o'zining tafakkurini yo'qotib qo'yapti-da, boshqa til zo'rimizni tingilgan. Yerim tushunda, yerim tushunmaydi. Ona tilining qadri o'tib ketgan bolalar o'rtirib chavaq kelib o'qituvchini tanaffusga qo'yib bermay yig'lab mushtaq turib olgan. Shundan keyin chet elda o'qib kelganlar undaq misollar chiqma, birini deb turibman, bu yolg'on emas, rost bo'lgan ish. Shu kunki sinfdagi bir o'quvchi hozir Sidneyda yashaydi. Bir o'quvchi. Bu yolg'on emas demoqchiman, bu isbot ko'rsatib o'rganib ketganmiz biz jurnalistlar uchun gap o'zirib ketdi. Shuning bilan shu o'qib kelgan bizning olimlarimiz shu sabab bilan uyaga bordi. Bir millatning ma'rifini yo'qotish uchun 5 yoshidan boshlab uni boshqa tilga aketgan deydi. Agar 5 yoshidan boshlab aketsang, ma'rifidan so'z etish mumkin emas, o'zining aqliy tafakkuridan so'z etish mumkin emas, boshqa narsadan so'z etish mumkin emas. U millatning tugini shu degan gap bor. Hozir shunday bo'ladi. Shuning uchun bu yerda men eng boshda yana bir tal gapni deb aytmasam bo'lmaydi.
bizningki ma'rif uchun turib ma'rif siyosatimiz, aşı ulug' ma'rifimiz, aşı ulug' ana tilimiz cheklangan kunlarda Batırlarca algı çıkan Abdüvali Ayıp hazır Amerika'da. Abdüvali Ayıp Kaşgar'da ana til günü ötküzdü. Rahmat Hükam şu günlerde. Ürümçiye çıkıp ana til yaşlıysa açımende abay dedim bu 5 yaştan başlap ballarını özünün ana tilini ayırlasan tügeydi dedi Ma'rif Başlanesi'de. Aşının aldın alımende 1000 taşta ana til yaşlıysa kurmende birinci, ikinci, beşinci kademlerini menvedi. Türmü düştü. Bizning ma'rifimizning ahvoli. Yenil desek ochiqga kelib ketdi, kechiringlar. Yana desek yana berib ochiqga kelib qoldi. Xush xabar bo'lmaganligi uchun. Bu gaplarni ta'kidlashimning sababi ona til uchun jonni tikib qoldigan odam mana bugungi kunda haqiqiy Uyg'urning ishini xizmatini qilgan. Chakar bo'lib ketsak mayli. Vatandagi ahvol aniq. Abduvali Ayıp rahmat, hurmat bildirma. Hozirgi boshqa hamma atrofdagi ona til qudratini fidoyidim. Endi Abduvali Ayıpni bunda alayda tilga ilishim vatanning ichida turib qilganlik uchun. Undaq batırlarımız bunday kemi chiqadi. Xudoning buyursa bunday kemi chiqadi. Köp rahmat. Albatta ana til ma'rifi degan gap bir millatninki mavjud bo'lib turishida tefekkürninki shu ana til bilan elib berilishi degan gap. Yani tefekkürning ana til bilan elib berilishi nihoyatda muhim gap bu so'zni hamda bundoq deganimiz bilan. Chunki madaniyatning saqlab qolishi, madaniyatninki davomlashishi shu tefekkürninki milliychi bo'lish bilan munosabatlikka. Agar bizning tefekkürimiz o'zgarib ketsa, bizning tildan boshlaydi ekan bu. Tilimiz boshqa bo'lib ketib qolsa, bizning o'ylashimizmi boshqacha bo'ladi. Uyg'urga xos urf-odatlar, Uyg'urga xos tushunchalarni biz o'zgartirib yetib kelishimiz mumkin-da endi. Xudoyim saqlasin. Shu tefekkürning o'zgarib ketishi nihoyatda echinishli narsa. O chog'da odam o'zini boshqa bir inson, boshqa bir xalqqa oid deb o'ylab qilishi mumkin. Endi buni butunlay undaq o'ylabmi qololmaydi ekan. Nurg'un misollar bor atrofimizda. O'zining kimga oid ekanligini uqolmay bu yerda kimlik nemisi kirib, bo'hroni kirib qelishi Uyg'urdek o'ylamaydi, Uyg'urdek yashayamaydi. Endi bu bir millatning yo'qolishiningki boshlang'ichi bo'ldi ekanda. Shuning bilan asta-asta butunlay boshqa tarafga erib ketadigan gapga. Shuning uchun ana til ma'rifi va ana tilni qo'g'dab qilish nihoyatda muhim. Ko'p rahmat Salimada. Şimdi Zulhayat Hanım, siz uzun yıllardan bu yan Uyghur tili ve edebiyat sahasida bo'lib, Uyghur tilining ana til bo'lish sifati bilan o'qitish sepida aktiv rol olib kelyapsiz. Salimadam qurgan ana til maktabiga o'xshash yoki Mishadagi sizlar bildigan nurg'un ana til maktablari echilyapti hozir dunyoda. Siz Uyg'ur akademiyasi yetakchiligida qurilgan ana til komitetining boshqoni bo'lish sifatingiz bilan navbatda Uyg'urlar orasidagi ana til qiziqini qanday qaraysiz? Bundan keyin qurilgan ana til maktablarda elib berilayotgan faoliyatlar, o'quvchilarning ahvoli haqida qisqacha ma'lumot bergan bo'lsangiz, bu haqda bizning ma'lumotimiz, bilimiz, atrofimizdagi nurg'un narsalardan xabarimiz bor, lekin tafsiliy bir ma'lumot bugungacha chiqib boqmadi. Sizning og'zingizdan anglasak. Ko'p rahmat. Qulig'imiz sizda. Oldu, rahmat. Necha vaqtdan sahnaga hamda ziyolilarimiz, olimlarimiz, psixologlar, tilshunoslar chiqib ana tilning muhimligini, ahamiyatini ko'p so'zildi. Ammo shularning turtkisida shu muhojiratdagi Uyg'urlar orasida bir ana til qizg'inligi, bir to'lqin ko'tarildi desakmi bo'ladi. Bas bilan har qaysi davlatlarda ana til maktablari ochildi. Endi u maktablar haqida men 31 maktabning mas'ullari bilan ko'rishib chiqdim. Hamda tuvanda shu haqda bir qisqa doklad tayyorlab kelgandim. Shuni qo'yib berish orqali texnik konkret tushunchaga ega bo'lib qolamiz deb o'yladim. Haqiqatan hamda mayli ana til o'qitishida bo'lsin, bolalarning qizg'inligida bo'lsin, nihoyatda zo'r ilgirlashlar bo'ldi burunqidan. Bu balkim cheklamalar agishib, chet elda cheklamalarga qarshi nuqtadan chiqib turib, ana til maktablarini ta'sis qilish hamda madaniyatga oid turli faoliyatlarni, masalan, mutafakkurlarni xotirlash faoliyati, tilga oid zehn sinash
faaliyetlari, musabıqası, nutq sözleş musabıqası qatarlıq faaliyetlärni faal qanat yaydırıp kelyapdydy. Hamda bir qancha qatam şu ana til komitetining yetakchiligida 7-8 maktab özara birleşip bir kunning ichida, bir vaqtning ichida bir tema qilingan faoliyatlarni elib bordik. Bunun önümini ait yaxshi bo'latydy. Her yili ana til kunida her qaysi maktablar, hatta oilalargacha ana tilning muhimligini ham o'zlarining qo'lga keltirgan natijalarini xalqimizga doklad qilib ko'rsatib boshqalarga ilhom bo'lib kelyapti. Men tuanda shu ana til komiteti qandaq bir o'rin hamda navbatdagi muhojiratda qurilgan maktablarning ahvoli hamda muhimligini hammamiz ta'kidlab keldik. Zodi hamda ana til maktablari qurildimi, qurilgan bo'lsa bu maktablarning o'qitishi qanday ketyapti, zodi nima ishlar yuz beryapti deb atrofimizdagi xalqqa bir doklad berish yuzasidan qisqacha bir ma'lumot beray deb o'yladim. Men hozir ekran baharlay. Chet elde 30'un artık ana til mektebi var degan gapni anglab pek hoşal buldum hakikaten. Men bu vaqtda bir statistika Köpeği to'liqsiz ma'lumotlarga asosan desak bo'ladi. Ana til komiteti qandaq o'rin bu vaqtda ana til komiteti 2019-yili 23 fevralda Türkiye İstanbul'da Uyghur Akademiyasi, Dünya Uyghur Komiteti hamda Uyghur Tadqiqot institutining boshchiligida qurilgan. U chog'da shu esimda qilishcha 50 necha ziyoli tadqiqotchilar qatnashgan, anandikin ana til o'qituvchilarimiz bor. Hammamiz darqamda bo'lib qurilgan organ. Shu ana til komitetiningki logosi. Hamda ana til komitetining vazifasi hamda shu yig'inda olgan qarorga asosan bir qancha gruppalar ana til komiteti qaraydigan bir qancha gruppalar qurilgan o'z vaqtida. Masalan, darslik tuzish gruppasi, ana til o'qituvchilarini yetishtirish ham ana til maktablarini ochishga yordam qiladigan ana til kursi bo'limi, ondan keyin ana til fondi deb shundaq gruppalar qurilgan. Lekin hamda o'zimizning boshqa xizmatlarimiz bo'lg'ashqa ham qiyinchiliklarimiz bo'lg'ashqa bu ishlar toza yurishmay keldi. Lekin bugun shu ko'pchilik bilan birga maslahatlashib bo'lsa qiyinchiliklarimizni birlikda hal qilishib bu ishlarning texmi yurishi uchun bir maslahat elishni xohlaymiz. Hamda ana til komiteti asosan 31 maktab bor ekan dedim. Bunun vazifasi hamda ana til komiteti shu maktablar orasida o'zaro munosabat o'rnatish, ana til o'qitishini o'rtaq Uyg'ur adabiy tilini qandaq o'qitish haqida bir sistemlashgan plan, tezis, o'qituvchilar qo'llanmasi tuzish shu ishlarga hamda yetakchilik qiladi. Undan boshqa yana ana til o'qituvchilarini tarbiyalash, bir hamda zapas ambar demdik. Bir o'qituvchilar ambari bo'lsa, shundaq texnik xodimlar shularning bir ambiri bo'lsa, undan keyin to'r maktablarga va yoki boshqa maktablarga o'qituvchi kerak bo'lganda, shu ana til komiteti bilan aloqalashib, shu maktablarning xizmatlarining normal yurishi uchun yordam qilish hamda bir funksiyasi shu. Darslik tuzish, ham qo'shimcha o'qish materiallarini tuzish vazifalarimiz bor. Uningdan keyin hamda qolgan rollari texi rasmiy ijro qilinib ketmadi. Masalan, bu ana til o'qitishidan boshqa hamda rolimiz bor amaliyotda. Hamda plan shu vaqtda yig'inda shundaq deyishgan to'qamda. Uningdan boshqa hamda Uyg'ur tilining muhojiratda hamda yo'qolib ketmay davomlashishi uchun ham boshqa an'analarga varislik qilish uchun
mush Uyg'ur tilini qandaq qilganda saqlab qolg'ili bo'ladi hamda yangi chiqqan atalg'ularni qiliblashtirish qatorliq vazifalarimi batdi. Uningdan boshqa hamda mushu tilning ba'zi buzilib ketayotgan ishlar var. Shularni hamda kontrol qiladigan, nazorat qiladigan shunda bir vazifasimi bor. Tashviq qiladigan. Hamda maktablarning turlariga kelsak, men Qozog'istondan boshlab mushu Yevropa, Amerika, Angliya, Kanada qatorliq hamda ba'zi qit'a davlatdagi hatto Yaponiyami bor shu maktablarning mas'ullari bilan ko'rishib to'liqsiz ma'lumotlar asosan desak bo'ladi hamda bak o'lchamlik to'liq emas bu ma'lumotlar. Egallashimcha hamda maktablarning turlari bir qancha xil ekan. Birisi butun kunlik hamda to'liq haftada 5 kun dars o'tadigan maktablar 8 soat. Butun kunlik maktablardan 6 ta Qozog'iston boshqa. Anandan haftalik maktablar deb ism qo'yib qo'ydim hamda haftalik maktablar deganimiz shanba, yakshanba kunlari dars o'tiladigan. Bu dars o'tish soati faqat 1 soat yoki 2 soat bilan cheklandi. Undan boshqa kurslarmi ko'pkan to'rda dars o'tadigan mushundaq kurslar. Bu hamda Qozog'istondan o'rgangan bir andiza. To'r maktablari 5 deb qo'ydim. Mening bilishimcha hozircha 2si bor. Onun qolgani Qozog'istonda. Qolgan O'zbekiston, u yerdagilar bilan texi aloqalashmadik. Onun boshqa uy maktablari deb buningda bir qancha Uyg'urlar az bo'lgan shaharda turayotgan qarindoshlar o'zlari shakllanib, oila, 2-3 oila yoki yolg'iz bir oila o'zi maktab qurib, uyini maktab qilib, shunda dars o'tayotgan maktablar endi. Qozog'istondan kelsak, Qozog'istonda 62 butun kunlik Uyg'ur maktab bor ekan. Bularning jami soni 17 ming Uyg'ur farzandi o'qimoqda degan ma'lumotga erishdim. Bularning ichida ulgulik maktablar Murat Hamrayev maktabi Sultonqo'rg'on mahallasida 101 maktab. Uningdan boshqa kurslar, madaniyat markazlari, to'r maktablari, yakshanbalik sinflar bor ekan. Qozog'istondagi hamda ulgulik bizning o'rganishimizga tegishlik andizasini qo'llanishga tegishlik bir maktab Olmatda 153 maktab gimnaziyasi ekan. Bu qurilganiga 1960-yildan qurilib ekan. Buningda yaslidan tortib to'liq o'rta saviyasigacha o'qitish olib berildi ekan. 1450 o'quvchi bor. Bularning o'zining kutubxonalari bor, darsliklar haqsiz ta'minlandi ekan. Endi men Yevropaga kelsak, Belgiya. Bu maktabning Belgiya ona til maktabi ancha cho'ng bo'lmasimi, 15 tak soni bor ekan. Bolalarning yoshi 5 yoshdan 12 yoshgacha. Elifba savodini chiqarish ham Qur'ondan savod mushu darajada. Lekin endi maktab deb qurilibdi. Ko'pincha maktablar endi bu dokladni tayyorlash jarayonida 6 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarni asos qo'yibdi. Haftalik maktablar 6 yoshdan 12 yoshgacha bolalarni asos qilgan ekan. Bu hamda hammasining o'rtaq aloyidligi. Yana birisi Shvetsiya Mahmud Qashqari ona til maktabi 2006-yil qurilgan 50 dan ortiq o'quvchi bor. 4 sinfga bo'lingan 6 yoshdan 13 yoshgacha. Asosan shu maktablarning hammasi sinflarimi qiliplashib qolibdi. Qarindosh bu dokladni tayyorlash jarayonida erishgan xulosam shuki, o'qitishimiz asosan o'xshash nishonda ketib yotibdi. Sinflarning ayrimisimi o'xshash ekan, birdaklik ega ekan. Masalan, til chiqarishni asos qilgan sinf, uningdan keyin elifba savodini asos qilgan sinf, uningdan keyin savodi chiqib bo'lgandan keyin rasmiy adabiyot sinfiga kirish uchun tayyorlik sinfi. Endi bizning vatandagi birinchi sinflarning endi saviyasiga teng u sinf. Bolalarning yoshi shu 7-8 yoshlardagi bolalar. Uningdan keyin rasmiy endi adabiyot sinfi deymiz. U adabiyot sinfida endi eg'izcha mashq bilan o'rtaq adabiy tilni asos qilib turib
özümüz bir kısmını özümüz tüzgen derslikler, bir kısmı vatandakilarning tüzgen derslikleri şu balalarning saviyasiga mos holda shunda o'tildikan. Finlandiyada ana til maktabi bor ekan. Helsinki shahrida balalarning soni oz, 12. Lekin bularmi 3 sinf bo'yicha ders o'tib kelibdi. Undan boshqa faoliyatlar bor. Balalarni yig'ib yozliq lager va boshqa faoliyatlar uyushtirib kelibdi. Gollandiya ana til maktabi Amsterdam shahrida 60 ga yaqin o'quvchisi bor ekan, 10 sinf bor ekan. Bularmi shu 3 daraja bo'yicha. Undan boshqa bularning bir alohidligi Qur'on darslarimi bor ekan. Qur'on yodlatish, tajvid, diniy savat sinfi. Undan boshqa qo'shimcha urf-odat, diniy savat darsliklari o'tildi ekan. Yana bir masala endi biz ana til maktablarida bu faqat haftalik maktablar 2 soatlan vaqtimiz bo'lg'ashqa, shu qimmatli vaqtning ichida bizga qancha jiq bilim o'rgatib olsak shuncha yaxshi deb xohlaymiz endi. Lekin sharoitimiz bo'lmag'ashqa ba'zi maktablarning undaq tarix, Uyg'ur tarixi, madaniyati, jug'rafiyasi u darslarni o'tadiganға faqat sharoitimiz yo'q. Asli bularni ayrim ta'sis qilish kerakdi. Shunga biz amal bor, mushu 2 soat til adabiyot darsining ichiga mushu mazmunlarni singdirib kirgizib o'tamiz endi. Birisiga dars kitoblarimizga, birisiga dars o'tish jarayonida mushularni darsxonaga boshlab kirdik desak bo'ldi. Norvegiya Umid ana til maktabi, Bergin Uyg'ur bolalar maktabi soni 200 nuqtaliq endi mushu 2 maktab cho'ngroq maktab, undan boshqa yana kichik shaharlarda ko'p maktablar bor ekan. Umid ana til maktabimi mushu kichik maktablarning yig'indisi birlashib bular 2019-yili rasmiy birlashibdi. Uyg'urlar zich to'plashgan Kolbottin shahridagi soni 30. Bularmi shu 3 daraja bo'yicha o'qitish olib berib o'tibdi. Bularning alohidligi darsxona o'qitishidan sirt yana usul sinfi bor ekan, andan keyin balalarning futbol komandalari bor ekan. Uyg'ur balalar bir yerga jam bo'lib, yolg'iz ana tilni o'rganib qolmay, boshqa faoliyatlarni qanot yaydirib o'tibdi. Bergin Uyg'ur balalar maktabi bu 2017-yil qurilgan ekan. Bergin cho'ng shaharlardan biri. 50 o'quvchi bor ekan, o'qituvchi soni 12. Ham o'qituvchi deganimizda shu muqim dars o'tadigan o'qituvchilar bo'ldi. Undan sirt chunki masalan hozir to'g'rilashib ketdik, korona sababidan topshiriq tekshirib beradiganmi bir o'qituvchi lozim bo'lib qoldi hatto. Shunga ham ehtiyojimiz bor. Masalan 5 varaq topshiriq bersak, u 15 balning necha bo'ldi? 75 bo'lamda. 75. 75 varaq topshiriq bo'ldi-da, uni endi 75 rasmni biz telefonga tushirib, uningdan to'g'rilab, tekshirib, yana bolalarga, ota-onalarga yana qaytirib avatibimiz. Shuning uchun endi jiq vaqt ketadi. 2 soat dars, 1 soat dars o'tish uchun o'qituvchilar asosiyatdan 2 soatdan yuqori, 2 soatdan oz emas endi dars tayyorlab kirishimiz kerak. Dars topshiriqqa vaqt ketadi. Bularning shu qolgan o'qituvchilar endi zapas o'qituvchilari bor. Asosiyatdan har bir maktabning shundaq bu 12 degandimi zapas o'qituvchilarni o'z ichiga oladi endi. Bularmi shu 3 xil saviya bo'yicha 6 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarni asos qildi. Ham diniy savat, Qur'on, undan boshqa usul, san'at sinflari bor ekan. Germaniya Uyg'ur maktabi Myunxen shahrida bularning o'quvchilari biroz ko'proq ekan, ham 97 atrofida 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalarni o'z ichiga oldi. Sinf ayrimisi 5 sinf ekan, lekin yana shu 3 daraja. Bundan boshqa bularning alohidligi naqshi musiqa, rasm, usul kurjukdamda kurslar bor ekan. Maktabning faoliyatlarini qilganda o'zlarining tikuvchilari, kiyim loyihalaguvchilari bor ekan, shular o'zi ta'minlab berdi ekan. Undan boshqa Kanadadami cho'ng shahar cho'ng davlat bo'lg'ashqa Toronto, Montreal, Calgary, London qatorliq yerlarda ana til maktablari bor ekan. Hatto Montrealning o'zida 2 ana til maktabi bor ekan. Shaharning birisi u beshida, birisi bu beshida o'xshaydi. Jami o'quvchi soni 200.
Toronto mektebi mesela 2016 yıl kurulgan. Hamma maktablarning logolari bor ekan o'z oldiga. Xeyli bu endi naytda sistemlashib qolganligini ko'rsatdi. O'quvchilar soni 70 dan ortiq. Bularning yashi 4 yoshdan 12 yoshgacha. O'qituvchisi 8, 4 maktab hayiti bor. Sinflar 5 sinfgan. Bular shu 3 daraja bo'yicha ayrilgan. Usul, futbol qatorli qo'shimcha faoliyatlarim bor ekan. Montreal bularning 30 ga yaqin bir maktabning soni 30 ekan, yana bir maktab bilan aloqalashamadim. Bular shu 3 daraja bo'yicha. Yaponiyada endi bir maktab bilan aloqalashdik. Bundan boshqa yana maktablar bo'lishi mumkin. Ularni ma'lumotimiz bo'lmadi. Misato shahrida 32 bola bor ekan. Bularni turli faoliyatlarni olib beryapti. 3 sinf asos jihatdan o'xshash ekan. Yangi Zelandiyada Uyg'ur ana til maktabi bor, Oakland shahrida 15 bola bor ekan. Bular shu 6 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarga qarata 3 daraja bo'yicha o'qitish olib beryapti. Avstraliyada Adelaide, Sydney, Melbourne shaharlarida qurilgan maktablarning tarixi biroz uzun, maktablar biroz sistemlashgan, bir qism maktablar hukumatning yordamiga erishgan, sharoit yaxshi desak bo'ldi boshqalarga qaraganda. Victoria Uyg'ur tili maktabi 2014 yil qurilgan, 37 dak bolalar bor ekan, 5 yoshdan 13 yoshgacha, 3 sinf, haftada 2 soat Uyg'ur tili, 1 soat urf-odat, madaniyat darslari o'tildi ekan. Sydney Uyg'ur maktabi Sydney shahrida 2006 yili Salim adamning yetakchiligida qurilgan. Keyin hozir 50 dak bola bor. Bularning shu 7 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarni o'z ichiga oldi. Bulardan boshqa yana har turli faoliyatlar bularning qo'shimcha alaydigi. Janubiy Avstraliya Uyg'ur tili maktabi bu Adelaide shahrida 92 yil qurilib ekan, naytda baldur qurilgan. 110 o'quvchi bor ekan, 6 sinf, 7 o'qituvchi. Bular shu qo'l ko'ndirishdan tortib, savod chiqarish, adabiyot tayyorlik sinfi, adabiyot, undan boshqa bularning alaydigi tarjima sinflari yo'lga qo'yilgan ekan. Undan boshqa qo'shimcha grammatika, tarix, jo'g'rafiya darslari. Ba'zi maktablar endi shu grammatika, tarix, jo'g'rafiya bu bilimlarni Uyg'ur adabiyot darsiga qo'shib o'tgan endi. Bularning usul, futbol komandalari bor. Undan boshqa Turkiyadagi Uyg'urlarning soni bir qadar ko'p, vatandan yangi chiqqan bolalarimiz ko'proq ekan, shunga bularning Uyg'urcha saviyasi alayda yuqori hamda boshqa yerdagilarga qaraganda. Turkiyada baydab o'tdim butun kunlik maktabda. Shu butun kunlik maktablardan Tangnuri, Hira, Aybelik qatorliq maktablar butun kunlik o'qitishni yo'lga qo'ygan ekan. 1000 hamda o'quvchi soni 1000 deb yozib qo'ydim. Birisi Tangnuri. Bular endi ana tildan boshqa matematika, inglizcha qatorliq boshqa kasbiy darslarni o'tadi ekan. Soni 300 o'quvchi. Bularning shu savod chiqarish butun kunlik maktabda boshqa matematika boshqa fanlarni beradi. To'g'ri, ha. Bular endi shu maktabda bitirib mushaqdan chiqadigan o'xshaydi qaraganda. Bular butun kunlik deganimiz shu 8 soat dars o'tadigan maktablar ekan. Aybilik bu yangi qurilgan xonim qizlar maktabi ekan. 300 o'quvchisi bor ekan. Bularning shu inglizcha, matematika, tildan boshqa Hiraning o'quvchi soni ko'p, egallagan maydoni, maktabning ko'lami bir qadar cho'ng ekan. 2015-yili Safakoyda qurilgan ekan. 128 o'quvchisi bor ekan. Navbatda ana tildan boshqa ularni Uyg'ur tarixi, jo'g'rafiya, turk tili qatorliqlar o'tildi ekan. Boshlang'ich maktabida 12 sinf bo'lib, 1-yillikdan 4-sinfgacha hamda mukammal sinflar bor ekan. Darslik kitob tuzish,
Bularning hamda o'zi oldiga tuzgan darslik kitoblari bor. Shu darslik tuzish haqida birdan turib yana so'zlashamiz. Hamda o'z oldiga tuzayotgan qarindoshlarimizning bir qancha guruhlar bor hamda o'zaro tashkillangan. Yana birisi o'quv Uyg'ur birlik yurti. Bumu İstanbul'da. Bularning ko'lami 500 kilometr, 500 kvadrat metr o'rni bor ekan. Uningdagi yaslidan tortib to'liq o'ttirgacha mukammal bo'lgan 10 sinfi bor ekan. 200 ga yaqin o'quvchisi bor ekan. Endi 5000 bo'lishi mumkin. 5000 ekan ya. 5000 bo'lishi mumkin, chunki binolar biroz nima turdi-chu. 5000 ya. Kechiringlar. To'g'ri, shunda bo'lishi mumkin. 500 debdiman. Uyg'ur ana til to'r maktabi. Endi to'r maktabi biz Uyg'urlar ancha bizga bakmo bu haqda ko'p tajribamiz yo'q. Endi yangi qurildi. Uyg'ur ana til to'r maktabi. Buningdan boshqa Hiraningmi yozliq ta'tilda ochadigan ana til to'r maktabi bor ekan. Buni sal turib Gulnar xonim yana tafsiliyroq tushuntirib bersa bo'ldi. Bu burun Turkiyada mavjud bo'lgan Ayxon fondi tarmog'idagi to'r maktabidan o'zgartirilib 2020 yil 7-oyda qurilgan. Hozirgi jami o'quvchi soni 180 hamda dunyoning hamma yeridagi o'quvchilar bor. 10 sinf bor. Lekin shu til chiqarish sinfi, uningdagi savad chiqarish sinfi, uningdan keyin tayyorlik sinfi, davomlashtirish sinfi degandek ismlarni qo'yib qo'ydik. Hamda vatandagi shu 2, 3, 4 sinfgacha teng keladi hamda 4 sinfgacha bolalar bor hamda. Bu maktabningmi tashkiliy hay'ati, maslahatchilar guruhi, ilmiy bo'lim, darslik guruhi, o'qituvchilar qo'shini qatorliq guruhlar bor hamda. Bularning yana bir alohidaligi shu darsliklarni qiliblashtırishga ovoz qo'shib, darslik tuzish xizmati bilan shug'ullanyotdi. Amerikami cho'ng bo'lg'ashqa, Amerikaning hamma shtatlarida aloqalash bo'lamidik, lekin bilginimiz Virginiyada, undan keyin Bostonda, Shimoliy Kaliforniyada Uyg'urlar biroz to'plashib o'tgan joylarda ko'proq ekan. Mehribon ona ma'rifi bu Virginiya shahrining Fairfax shahrida 2017 yil qurilgan. 100 ga yaqin bolalar bor. 6 yoshdan 14 yoshgacha savad chiqarish, til adabiyot, tayyorlik, adabiyot degandek. Bularning alohidaligi shu o'qituvchilar shu yerlik maktablarda o'tilayotgan darslarga qarab, shu darslardan o'zlari tarjima qilib, muvofiqlarni bolalarga saviyasiga qarab darslik qilib qo'llanib kelibdi. Darsliklarni muallimlar o'zlari tayyorlaydi ekan, o'zlari yezib. Uningdan boshqa asosli alohidaligi yana darsdan sirt vaqtlarda usul sinflar ta'sis qilingan ekan. Shimoliy Kaliforniya San Fransisko shahrida 2018 yil qurilgan 36 o'quvchi tizimli tutdi. 4 sinf. Bularning alohidaligi 2 yoshdan 18 yoshgacha bolalar bor ekan. 2 yosh deganimiz bolalar tili chiqishi bilanla shu maktabga kelib, oddiy qo'shiq naqshlarni aytishib, bolaning tilini chiqarishga, birlikda Uyg'ur tilining chiqishiga yordam bo'ldi ekan. Bostonda soni Amerika Boston shahrida 2019 yil qurilgan. Bolalarning soni ancha ko'p emas, Uyg'urlar ko'p rayonlarda bolalar ko'proq bo'ldi ekan. Bular 2 sinfga bo'lingan, tez surat, ost suratli sinfda. Bu haqda shunchalik tonishtirish apasaq muvofiq deb qarayman. Ko'p rahmat Zulhayat. Nayt tafsili yaxshi bir ma'lumot bo'ldi. Bu tunji qaytam butun dunyodagi Uyg'ur ana tili maktablari bilan munosabatlik va o'quvchilar bilan munosabatlik, o'qituvchilar bilan munosabatlik bir ma'lumot bo'ldi. Siz deganga o'xshash ana til komiteti 2019 yili qurildi. Qurilgandan keyin, ondan keyin ana til o'qitishda yana bir yangi bir to'lqin maydonga keldi deb o'ylayman, lekin planlagan, siz baydab o'tib ketdingiz, planlagan ba'zi narsalarimizni amalga oshira olmay qoldik. Buningmi ba'zi bir sabablari bor. Bo'lib, iqtisodiy jihatdagi ba'zi qiyinchiliklar, nurg'un ishlarni qilishimizga to'salg'i bo'ldi.
Hudaýym bersi ýana tirişipdirmişip bütün dünyadaki ana til okutguçylary, mekteplerini açkan mesullar Uygur tilini ögütüşni, Uygur tili bunun bilen birlikde medeniyetini, Uygur medeniyetini ögütüşni ýany dawamlaşdyryp kelatydy. Emdi tor mektepleri dediňiz, tor mektepleri hakikaten hazır hem teknologiýa däwrinde ýaşawatymyz. Balalarymız bolupmy 2005-den keyin tugulganlar teknologiýa bilenle biliple tugulgandek hem internet hem olaryň kolundagan bäzi koludaki telefon bolsun ýa-ki kompýuter bolsun bular bilen naýat ýaxşy tonuş bolup çoň boładydy. Bütün dünýäniň ýüzüni şunulmuş şekilde. Undaqda bizim bu teknologiýa däwrinde hatda dijital çağda ýaşawatganlygymyz üçin bunu maslaşmasak bolmaýdy. Ve tor mektepleri Xitay virusi sebäbinden naýat çoň nurgun tor mektepleri kuruldy. Emdi Gülnar hanım Uygur ana til okutuşyny ve tor saatki önümlük paýlanýyşga ötük dep garsak bolamdy biz. Bu saatki hizmetler ve meselelerini sizni anlap bakaýly. Rahmet. Tor allaqaçan bizning bir bilim ilişimizin vasitesi bolup kaldy, tor we ekranlar. 2018-nji ýyldan beri gerçi muhaciretki Uygurlar arasında ana til marif sahasida bir oýgunuş bolup, nurgullygan döwletlerde ýokurda zayatdan bayan kılgandek ana til pedagoglarining tirişçilygy bilen nurgun mektepler kurulgan bolsumu, hemmeli balanyň turdygan jaýda bir mektep bolmaganlyk üçin muhaciretki Uygurlar ma'lum jätini elip aýtkanda hemme Uygur balasynyň bardygan bir Uygur mektebi boluşy gerek diýen bu muhim hyzmatni tolyk işga aşyranmay keldimdi. Şoňa biz her wagt şu reallygymyzdan bir tor mektebimiziň boluşyny ibaret bir tähirsiz ihtiýaجyny ýesip keldik. Mawy koronavirus, Xitay virusu çykkan desep mezgillerde hem mevcut mekteplerinin okutuş işlerimi ma'lum nisbetde paýlaş halatga düşüp kaldy. Hem balla öz döwletlerinde berip atkan mektepler torlaşdy, torda elip berildi. Şu çağda biz uzundan beri oýlap şügen şu planymyzny emelge aşyrdyk desek boldy, dadıl bir kadam aldyk. Yani Uygur ana til tor mektebi 2020-nji ýyly 7-nji aýda İstanbulda burundan mevcut bolup kelgen Ayhan mektebi, yani Ayhan ana til mektebiniň kurgujçysy Müyesser Malymyň teşebbüsü bilen kuruldy. Biz muşu bir ana til tor mektebi bolgan texnik küçeýgen bir ihtiýaجyny ýes kılganlygymyz üçin muşu muhaciretde neçe wagtdan beri mektep kurgan, ana til aldyňky sepetde işleyen tejribelik malumlaryň baş goşuşy bilen bu mektepni ahyr kurup çykdyk. Maksatymyz sistemlaşkan bir ana til marifini berpa kılışga güç goşuş. Hazır ýokurda zulaýatdan diýendek mektebimizde Uygur tiliniň bir taýýarlyk synpy, yani ata-analaryny ýetekleş synpy, yani ustazlar ata-analaryny ýetekleýdi, terbiýeleýdi we ata-analaryň wasitysy bilen balalar terbiýelendi. 4 ýaşdan 7 ýaşgacha balalarny asas kılgan muşlak bir taýýarlyk basgıçymyzyň terbiýeleş synpy we 2 çoň grupyda 70 neçe ata-ana bar. Sava çıkır sınıfımız, ilip ve tekrar sınıfımız til edebiyat basgıçıda 1. 2. 3. 4. yıllıklar bulup 10 sınıfta okuwçy sanymız 180. Mawu taýýarlyk basgıçymızda emniyet bir aýlydan terbiýelenýän okuwçy sany az diýende bir bolmasa 3-ke 4-ke ýetilgen aýleler bar. O okuwçylar bunyň içine kirgizilmedi. Ders berip atgan we terbiýelenýän okutguçy sanymız 15. Mektebimiz hazır ders sınıf içip ders ötüş bilen bolmasyn, yani bir ýürüş til edebiyat dersini tüzüş ve onu şu tor mekteplik sınıflarda sınav kılış, ders planları bilen, ders ötüş lahiyeleri bilen, koşumçu okuşlukları bilen yürüşleşken bir materyal süptide muhaciretki mekteplerge ve ana til aile ana tilini canlandırýatgan ailelerge sistemlik öýgünüş materialy, ders material kılıp sunuş üçin neşirden çıkırış teýär kılatydy. Ama şu okuwçy kabul kılıç jarýanynda halkymyzyň şu mektepniň kurulgynyga, naýat hoş bolgynyga şahit boldyk, naýat kızgınlyk bilen kollugynyga şahit boldyk. Lekin okutuşynyň önümi kapalat kılıç üçin elbetde tizimlatga okuwçylardan kabul kılgan çagda kabul kılıngan okuwçy sanyga çek goýuşga mejbur boldyk. Yani tizimlatgan okuwçynyň hemmini kabul kılamadyk. Lekin halkymyzyň ihtiýaجyny kördük.
farzandlarga ona til o'g'itish qizg'inligiga, irodasiga shohid bo'ldik. Bu jihatni elib aytganda tor maktablari bir cho'ng ehtiyojdi. Biz endi shu Uyg'ur ona til tor maktabini qurish orqali shu ehtiyojni butunlay qondirib ketolmagan bo'lsakmi, ma'lum jihatda qondirib ketoldik deb o'ylaymiz. Ham bu xizmat texnik jonliq shaklda, texnik kengri bir doirada elib berilishi kerak deb qaraymiz. Hozir endi texnik ko'p bolalarimizni maktab qo'yniga akilish uchun shu torning vasitasi bilan ana til baradigan bir ana tili maktabi bordan iborat shuni amalga oshirish uchun kuch sarf qilib o'qituvchi qabul qilish va ularni tarbiyalab mustaqil o'zi bir sinfni yetaklab ma'alig'ida qilib tarbiyalash uchun mush xizmatlarni ching tutib ishlayapmiz. Şu an müşahede mush fursatdan foydalanib tunji qaror sinflarimizga tizimlatib, lekin maktabimizga qabul qilinmay qolgan barliq suyimlik bolalardan va ularning ota-onalaridan tushunishini so'raymiz. Biz patlarda o'qituvchi saplaymiz, ya'ni yangi sinflar davomli ochildi va shu texnik bolalarni maktab qo'yniga akirish fursati yaratishga tirishyapmiz. Rahmat. Rahmat. Bu mektepler hakikaten hem iqtisadi jihatdan ko'p mesela yerge, ondan keyin sınıflarga, o'quvchilarni olib ekiladigan mashinalarga deganga o'xshash ehtiyoj tuyulmagan bo'lg'achqa bu tor maktablarni cho'qim mencha texmi kengaytirishimiz kerak. Siz deganga o'xshash hamiligi bir rayon cheklimisimi yo'q-ku buningda? Butun dunyodan olsa. Butun dunyodan qabul qilinsa. Ama endi o'quvchilarningki cho'qim bir sinfga belgilik sonda kirish kerak, shundaqmi? Shunaqa. Onun çeklimisi bakende ve o'qituvchilarni tarbiyalash kerak. Onun o'qituvchilarning rolini aytdi cho'ng. Ko'p rahmat. Xudoyim buyursa tor maktabini texmi kengaytirishga va ko'proq qurishga diqqat qilsak bo'ldi ekanda. Salimada bu mekteplerin kuruluş jarayonlari hakikaten siz naydi burun 2006-yılı Sydney'de bir mektep kurup hazırgacha izchil davomlashtirib kelyapsiz. Nurg'un mekteplerimiz kurulgan burun, lekin davomlashish jarayoni endi bekinen bo'lmadi. Uzun ömürlük bo'lmadi deb qarsak bo'ldi. Sizning shu mektepni qurish jarayoningizni qisqacha konuşup o'tgan bo'lsangiz. Bo'ldi. Men oldi bilan bu Gülnar singlimizninki yangilik o'tkazganligidan aytib ta'sirlandim. Albatta hozir dunyo elektronlik shu sohada nurg'un ishlarni qabul bo'lgan bir dunyo aylanib bo'ldi. Bundan keyin texmo nurg'un odamlar bekor bo'lib ishlamishda kompyuterda yoki elektronlik menalar bilan ashta qildigan. Buna yaxshi bir ajoyib yaxshi bir boshlanish bo'libdi. Har narsaningki bir esil tarafi bo'lgandek, hozir men turib o'ylab qoldim. Butun dunyodagi qandaqli yerdagi bo'lsa o'quvchilarni o'qita oladi, uning ustiga bularni kuchli bilimi. Endi bir narsani o'ylab qoldim. Bolalarga shanba kunlar uchrashgan vaqtlarda bir sinfda o'tirib bir qorada o'ynasimi ajoyib boshqa bir yaqinlik tuyuladi. Endi shu yo'qoldi ekanda bu mening qarashligim emas. Shu yo'qoldi ekanda yakshanba kuniki unda bolalarning xushalligini ko'rsangiz, mayli qanday bo'lsin boshqa davlatda boshqa millat bolalari o'qigan vaqtidagi narsalarga yana o'zining bolalari bilan aralashib, o'zining millat bolalari ko'rishgandagi xushallik faqat o'xshamaydi. Hatto bizniki 7-8 yoshli bolalar bir kuni maktabda sen cho'ng bo'lganda kimni olsa desa falonchini olma deyish paralashib o'tiribdi ota-onalar. O'sha darajada bir xil odamlar undaqlar ko'p bo'lmoq. Muhit yaratilishi kerak-da, sinfda muhit to'g'ri deysiz. Shu bir muhim ekan, lekin ammo dunyoning yuzlanishi Gulnarning to'g'ri. Albatta. Bularni fursat chiqarib o'ziniki atrofidagilarni imzolaydi albatta. Nurg'un ota-onalarga yo'l mengishdan, mashinalarni haydab shanba kunlari maktabga borishdan u ancha qolib ketmaydiganlar bor. Buni hal qilibsizlar. Buni hal ota-onalar moslashib nimani oldiga ishlasizlar. Lekin asosiy savolga kelsak, mening deydiganim, men maktabni yoshlarga o'tkazib berdim hozir. Rasmiy maktabni qurdim. 13-14 yilgacha o'zim davomlashtirdim. Yordamlashganlarimiz ko'p bo'ldi. Hozir yoshlar Abdurim degan magistr injenerlik kasbi bo'yicha Sydneyda magistr tutagan yosh bir yigit mudirlik oldi.
o'qituvchilarimiz to'rt o'qituvchi bor hozir. Bu neminiki ballamı ma 3-4 yıldan beri ki vatanning vaziyati og'irlashgandan keyin ballamı ko'payib ketdi. Balki boshqa maktablardan boshqa. Ota-onaning engimi ichilib to'xta, mushuni bo'lsin qilayli degan yakalda Uyg'ur ma'rifimiz eğer yo'qotyapti, tugatyapti, mayli bundaqni qilayli degan yakalda ballarım ko'paydi. Maktabning o'qitish ishlarida o'zgarishlar bo'ldi. Hozir nayt yaxshi ketyapti. Endi maktabning qurilishiga kelsak, 2006 yil 6-oyda İlk abay deganimdek vatanda Uyg'ur ma'rifi siqib chiqarilgan kunlarda men ashaddim. Nurg'un ishlarni ko'rdik. Keyin men 2005-yil rasmiy qaytib keldim bu yerga. Kelsam fursat borki, hech bo'lmasa ana tilni davomlashtirishga fursat borki. Fursat o'zimiz yaratdimiz ba'zi fursatni. Ba'zi fursat yo'qsiz kelib qoldi. O'zimiz yaratgan fursat abay men degandek Abduli Ayub Xitoylar ruxsat qilmag'achqa fojia bilan oxirlashdi. Bu yerda o'zi bor fursatga mushuni tutmasak biz qandaqmi Uyg'ur bo'lamiz. Shuning bilan har qanday Avstraliyada 200 necha millat borki, hammasini degdek maktab borki. Shuning to'xtab mustaqillar maktab ayda andaq bo'ldi. Dastlab qallanib kelgan u bo'ldi. Shuning bilan andikin Uyg'ur maktab ochay deb ma'rif idoralariga bordim. Basam ular Uyg'ur degan o'qimaydi ketdi ma'rif idorasiga. Sidneydeki ahalının sani aran çoğun küçük, büyükteki hemsini koşsanız 150 etrafında. Aşına şarayet boğandıkken, endin ular dedi, eğer mektubunu açık oldu, okuğuçsan çeklenmeyimiz 5 balla, 10 balla aslanım oldu. Lakin bir yıl geçti sana hiç kandak yerden yok, sınak tarikatı buldu. Çünkü bir yıl bardaslık veremeye takılıp kalgan mekteplerin ki, bir yıldan keyin her bir balık $60 bir yılda $60 turmuş bulup nime yerden pul verimiz. Aldığında inşorans alsan, okuğuçlarına hatır neymiştin. Kağınını okuğuçlarını mükaffatlaş, rağbetlendiriş, harkıl faaliyetlerini oyun tuş kılış için bulsan, defter kalem başka neslerge eğer pulun yası onu kılsan, müştab oldu dedi. Ha bolu dedi, nayet koşal bulduk. Hayran kaldım. Bir biz ki hiç kaçan atıbımız körüp bakmagan bir yerde anıtın onu kuğda, ma'qul tanamlanaq davlatida da onun kim ruhlanmışsın. Şunun bilan onun mektebini dastlabki 30 bal tizimlatdi. Balalarimiz nayt xil yaxshi bo'ldi. Shu 2006-yil 3-chi qaytish fursatim bo'lganda balalarga mektep formasi tikib keldim. Buni nayti 30 balaga, qizlarga ko'k yopka, aq ko'ptirlar ko'k shiplik kanvoy ishlagan ko'pda, o'g'illarga ashta kanvoy ishlagan ashta ko'ynak aşağı qilib tikizib kelib, hammasini kiyindirib, maktabning 1 yilligini marosimini o'tkazgan vaqtida Milliy armiya marshini, bu chaqda davlat marshimizni tartib samag'ashqa, Milliy armiya marshini do'stlarimning yordami bilan ahanglarni kelib, o'gitib, sahnada yangritib, uni etib, shu kuni kelgan shu boshqa millatningki ana til maktabini o'qituvchilari, ma'rif idorasi odamlar, biz hech qanday pul xarjlamay yepyeni bir medeniyetini seyli kıldı. Sayahatga kelgende ko'p kaldı. Bulupmaylık Çin usulü oynagan bir o'quvchimiz. O ahırda su tushganiga ishonmadim. Bunu bir seriklik, ko'z bo'yamchilik qilatamdi deb qoldim. Sizlar nem degan go'zal madaniyat. Bu bek yaxshi keldi. Mustaq bo'lgandan keyin ilhomlanib ketdik. Ondan keyin men buni shu Milliy armiya marshi etayotgan 30 balni maktab formasi bilan vatandagi diyorim to'g'ri chiqardim. İzdiniş to'g'ri chiqardim. Hamsiz chiqarsam diyorim to'g'rida 2 kunda 17 betlik inkas tushibdi. Birsi yezibdi. Men ko'z yoshlarimni ishga yangimga etib o'tirib, ko'rdim. Sizlarga rahmat. Shunga o'xshash u bir ilhom bo'ldi menga. Undan keyin atog'liq bir ismini demay, atog'liq bir eng dastlabki doktorlarimizdan birisi telefonni ilib, men sizning yo'llagan narsangizni ko'rdim, to'xtamay yo'llang. Bizning bu yerda kishilar ruhiy jihat nima, iqtisodiy jihatdan azroq, moddiy jihatdan azroq to'yindi, ruhiy jihatdan qurib ketdi, shu kerak dedi. Yana bir yozuvchimiz telefonni ilib Uyg'ur ma'rif tugidi. Sizlar mushuni davomlashtiring. Mushunaq ilhom bo'lib ketdi. Undan keyin kirishib ketdik. Chunki vatandan ahvol bir kuni Yalqorozi pochtadan bir moncha darslik kitob sotdi. Yana bir ikki necha bolalar bor, ularning ismini demay, Yalqorozi turmada bo'ldi. U bolaning ismini hurmat bilan tilga olaman. Shu xat yozibdi, hozir saqlanib xati. G'ayrat qilinglar,
gayret kılınlar. Tabiiyle katlaşlar, gayret kılınlar. Ama netice şu kitabını kendin evetti. Ben onu yakında bizim mektepteki yaş yeni okutuvchilarga mana paylananlar deb berdim. O kitabın nurgun edebiyat okuşluğu, humanitar okuşluğu edip ve vatanimizdeki coğrafiyalik ahvalı tağdar yapmış. Yalqoro'za rahmet. Aşular açlık medet berip ketkendikin biz tirişip mana bir yıl 15 yıllık kivatıdı. 15 yıl oldu. Vatandakiler bizden şu derecede ümit kütüydü. Mektepniki O sizin mektebiniz hakikaten burun kurulgan mektep oluş süpütü bilen bir ülgü boldu dep karayma. Hamda Avustraliya Uygur cemiyetiga qandaq ta'sir qildi şu mektebinizin qurulushi? Avustraliya Uygur cemiyetidagilar Uygur tilini, Uygur medeniyetini qo'g'dash uchun mushu u mektepni qo'llab-quvvatladi albatta sizning atrofingizdagilar va Uygur xalqi. Bu jamiyatga ta'sir qandaq bo'ldi? cemaat mi, cemiyet mi? Cemaat mi, cemiyet mi? Bir cemaat demek. Jamoat xalqi, jamiyatmi jamoatni ichiga olgan, ha. Cemiyet, siyasi cemiyet var mı meyde? İkisinin farkı var. Uygur cemiyeti var meyde? Siyasi işareti. Cemaat elbette ait. Dedim bu, dersler 30 bala. Hatta Kazakistan'da bütünlüğü Rusça okuyan bir çoğurak hanımı kelip tizimiz deyip dersler vakitlarda okudu. Germaniyadan kelgen bala okudu. 3 ay içinde Germaniyadan kelgen bir neçe balanın savadı çıkıp ayıran kaldım. Sorsam öyde Zunun yok. Zunun Kadir degan yazgıcımızdan xudini Zileyhan apay müşahede balları var kelgen vakti. Kanadadan kelgen kızınınki ballarga her gün öyde aş ayal tekrar kıpırtke. 3-4 tane çelik bala kitap okup şurdu. Onundan bildik ki demek ailedeki bir mühim bir narsa bu doğruluk. Ma fikrim nayt yaxşı buldu. Ailenin balını çın tutuşu nayt tezlam balını Uygur tili nemisiga başlap kirdi. Şunlar aşda oldu. Ama mektebimizni qo'llagan hatta doktor unvoni olgan İlyas degan bir balimiz var hemiyatdan. Asli 1-14 o'tirni o'qitdi. Umu 6-7 ders o'tdi. Eng dastlab qurilganda Millatlar Universitetida Uygur tili fakültesini tugatgan Tursuнгul deb bir qarindishimiz var. Shuni oldiga bordim, bütün rasmiyatlarni olib sizni o'qitib qo'yishlik taklif qilmay desam, bo'ladi dedi. U 3 yilcha u qildi. Uningdagi ma'lum saytlar tutberdim. O chekindi, o'rniga asta İlyasga o'xshash yoki u yoki hech kim bo'lmaganda o'zim degandeklardan. Albatta, jamoat bo'lgandan keyin ba'zi to'salg'ularmi bo'ldi. Jamoatning qo'llig'ini asos o'rinda to'salg'ularmi bo'ldi. Bizdagi ba'zi ideyalar atrofda biroz kallamiz yo'yilib ketgachkimi, hammada cho'ngyan qaraysa degandek, hammada man qaraysa. Ahvollar bo'ldi, nurg'un xafalıqlar bo'ldi, hatto demsam bo'ladi buni. Albatta onda qiyinchiliklar bor. Albatta odamlar asosan nimadan yangilik desangiz, nima uchun bunda o'zim izchillik. Shu. Bir ishni boshlamoq osonki, uni izchillik davomlashtirish tez. nurg'un andikin xalqimizni qoyil qilganmiz. Atrofdagilarni onundikin rasmiy qoyil qilganmiz. O'sha boshlab maktabni quriblar, kichkina bir xatliq kelsa, o ishni qilib deb tashlayotgan bo'lsak, balkim uzilib qoladi. Albatta. Yaxshi. Maktabdagi bolalarning savodi chiqib maqola yozg'idek bo'lib ketdi, qisqa albatta. Uni men o'zim chiqargan kitobimizda hayotim bor, ma'lum singlim gullardim bor. Aslida ash bolalarning maqolalarini rasm tatib kirgizib qo'ydim bu. Ba'zi imlo xatoliklari bor, lekin savodi chiqib maktab 2 yil bo'lgan vaqtida maktabning faoliyatini o'tkazsak, İlyas degan bir o'quvchimiz kelib, Sharq Turkiston mening vatanim degan temadagi maqolani shar o'qib berdi, ota-ona javob qo'shib ketdi. Shunaqa ishlar bo'ldi. Ham keyin qanday xafa u yoki azroq nimalar bilan azroq to'xtamdi bu, ammo maktabga o'quvchilar ozlab ketgan, undaq ishlar bo'ldi. Keyin yana hammasi yurib keldi. Hozir abay Zulayat degandek o'quvchilarni aytib ko'p yaxshi bo'ladi. Bir ishni qilish uchun deganimdek mavzuning yugurishi samonliqcha bo'lib qolsa, xato bo'ldi ekan, izchillik. Shundan ashta bo'ldi. Endi hozir men boshda bizning maktabimizningki natijalarimi xeyli bor. Ishga ketdim, mishadagi bir cho'ng ma'rif idorasininki, ma'rif ministrligining yilda bir qatim chiqadigan kalendarini may oyini bizga berdi. May oyini Uyg'ur yoziq, Sharq Turkiston mandanda Uyg'ur deganni yozib berdi, Uyg'urcha, inglizcha deb qo'ysa. May oyini bütün dushanba, seshanbamiz Uyg'urcha.
2 qitim kalender chiqadi. Uni saqlayapman. Endi 2013-yili bir qitim Ma'rif jurnaliga taklif qildi sizlarning maktabinglarni tunishtiramiz deb. Ma'qul deb inglizcha qilib, demak bizning Uyg'urning madaniyat, an'ana, ma'rif tarixidan boshlab bir maqola yozib inglizcha qilib sunduq, 2-3 rasm bilan uni berdi. Endi ishki o'quvchimiz Ma'rif ministrligining bir cho'ng yig'inda ana tilini yaxshi o'rgangan o'quvchi deb mukofot oldi. Ministr o'zi berdi. Birisi Abay men degan 2 yilda maqola o'qib bergan İlyas Adil, yana birisi Rafila degan qizim, Rafila Shuhrat. Onunki yana bir o'qituvchimiz Abay dedim, doktor o'qituvchimiz 2014-yilda 100 o'qituvchining ichidan tanlanib ilg'or o'qituvchi bo'lib, yana u ma'rif idorasi tarafidan bir qitim taqdirlandi. Shunaqa ishlar bo'ldi endi. Demakchi, ana til o'rgatish bolalarning asosiy sabab, asosiy maqsadimiz edi. Ammo biz Avstraliyaga o'zimizning ta'sirimizni ko'rsatdik. Yilqi Uyg'ur degan kim deganlar hozir har qanday yig'in biz 5 yil Uyg'ur maktab deb yozib qator qo'shib qo'ydigan bo'ldi. Saqlab qo'ydim. Birini o'tgan so'rab oldim, asta e'lonlarni. Bersam bo'lam desam ma'qul dedi, akab o'yim qo'yib qo'ydim. Uyg'ur deb qator qo'shilib, Uyg'ur ana til maktab. Bu jihatdami Avstraliyada hamanda Uyg'ur deb bir madaniyatli millat bor ekan. Uning tili bor ekan, yezig'i bor ekan, san'ati bor ekan, urf-odatlari bor ekan, go'zal ekan deb qarshi oldi bizni. Hayron bo'laman, o'zimizning vatanimizda fursat yo'q. Demak, fursat huquqni shart qildi ekan. Huquq bo'lmasa, har qanday fursat nolga bo'ldi ekan. Barliq ana til maktab o'qituvchilar hammalarga salom bilan shu huquqdan yaxshi foydalanishinglarni aytay. Endi men boshda yana 1 minut vaqt beringlar, men davolay. Hozir men bildigan o'qituvchilarning hammasining ana til bayramiga muborak bo'lsin. Abayim singlim Zoyat bek tafsil etib ketdi. Nimedagi Washington DC'dagi Suraya yaxshi boshqaryapti. Kaliforniyadagi Dilduz Tilman, salom sizga. Adelaide'dagi Yulduz degan bo'qimiz bek Christian Teyipcan Ilyutning qizi bo'ldi. Ota-onadan menga Uyg'ur tilini beyitishga kuch chiqarayotgan qiz. Zulfiya, Malikazod, Gulnur degan qizlar bor. Endi Victoria ana til maktabini qurgan Nadira bir o'tchirak bir qiz. 8 yil bo'ldi ularga emas. Ularning maktabida Salima Asqar, Nurbiya Mehmet degan 2 pedagog o'qituvchi Nadira bilan ishlaydi. Endi o Yangi Zelandiyani Malikazod deb bir qizimiz qurgan. Bu qiz yaqinda erining xizmatiga kelib, bizning Sydney maktabda ishlayotdi. Hozir u yerdagi o'sha Yangi Zelandiya maktabini Malikazod qurgan. Mening deydiganlarim, ekran olib o'tirgan ikkisi singlimga hamma ismini biladiganlarim dedim, bilmaydigan qizlar bekchiq, hammanglarning ana til kuniga muborak bo'lsin. Ana til kunini har yili maktabda chuqur o'tkazish kerak. Nemishga? Bu bir bayramla emas. Bizning bolalarimiz to'xta bu butun dunyo ana tilini qadrlaydi ekan. Butun dunyodagi millatlar uchun ulug' ekan. Biz uchun albatta ulug' degan nihoyatda muhim bir signalni beralayotganmiz bolalar uchun. Chuqur har qanday ana til kunini qadrlashimiz kerak. Shunaqa endi maktabimizningki o'rni sifatim yetkeldi. Bunu Abay qizlarim dedi, Türk maktablar bizga 7-8 yil bekor maktablarda ularga rahmat. Nurg'un pedagoglar, o'qituvchilar, nurg'un pedagoglar, ota-onalar bo'ldi. Hatto tomoqlarni o'tib bolalarning qo'shilib ketmasini deb saqlab turganlar bo'ldi. Talg'at Rizvongul deb bir jiblar bor. Ularga rahmat aytaman. Nurg'un vaqtda biz maktab yolg'iz turib qilgan qancha bo'lganlar. Biz bor, hargiz taqamaymiz deb ishki bolani bo'lsin aytib turganlar bo'ldi. Ularga hammasiga yana nurg'un bir vaqt. Ko'p rahmat sizga. Haqiqatan deganingizdek qo'llab-quvvatlash kerak. O'zimiz bu fursatlardan foydalanib ko'mirni qizig'ida so'qib bir ishlarni qilishimiz kerak. Bu nuqtada ota-onalarningki, oilaningki muhimligini deb o'tib ketdingiz Salimada. Hozir ham ota-onalar va oila ona til tarbiyasida bek muhim ham ota-ona. Albatta ota-onalarningki nurg'un ishlari bor. G'am andisi va kunlik mashg'ulotlari va ishlamasi bo'lmaydi. Lekin ana til va mavjudlik masalasi nurg'un ota-onalarning nihoyat qat'iy pozitsiyada bo'lganligini ko'ryapmiz, ko'rib shohid bo'lib kelyapmiz. Gulnar xonim, sizcha ota-onalarning qizg'inligi yetarlikmi? Mas'uliyatini tushunib yetdimi?
Ben bu cihette bizim izlenişlerimiz, yani aileni asas kılgan çağdaki izlenişlerimizni, men hazırki reallıkımızı asas kılgan çağda, hem bizim nimelerni qilishimiz kerakligini nazarga olgan vaqtimizda yeterlik emas deb qarayman. Ben 2016 yıl ahırda Taşalma Antil dersxanasida bir dersxana kurup, aileni asas kılgan Antil marifıga yardımcı boluşqa tirişip geldim. Çünkü biz qığınım bir aile, mesela öz ailesi perzentlerinin ana til öğrenişige, Uygur bulup terbiyenişige küçügen bilen, bu balanın Uygurluğu ma'lum jihatda nayt çoğ derecede etrafındaki Uygur muhitiga bağlıq buldu. Yani muşu balı bilen kurdaşlarının içinde Uygur tilini öğrengen balalar bolsa, bu balalar daim uçuruşup dursa, bu balalarning özallığı bir Uygur tili bilen Uygur tilini qo'llagan bir ijtimoiy to'pi bo'lgan chaqda, anatkin bu balının hem şu topning ichidagi her bir balının Uygurluğu kapaletga ega bo'ldi. Şu chaqlarda shuni his qilganligimiz uchun öz ailemiz için tirishmay, etrafımızdaki ailelerge yardımcı buluş. Şu ailelerdeki balalarning yaxshi, ana tilini yaxshi öğrengen, Uygur perzentlerinin bu yetişip çıkışıga yardımcı buluş için şu dersxana kurulgan, hazırgıçı hizmet qilib kelyapti. Bunun da asaslığı şu desep yılla aile marifida ana til ve Uygurluk terbiyesinin muhimligi, qanday elip beriş, izchillikni qanday saqlash, zarur materiallarni ta'minlash, tecrübelen ortaklaşış qatarlıq şekillerde bo'ldi. Keyin tabii ki sava chiqarish bosqichiga ko'chdik. Her vakit bir şuarını to'lab geldim. O bo'lsa, her bir aile bir ana til mektubu bo'lishi kerak, her bir ata-ona bir ana til o'qituvchisi bo'lishi kerak deb. Atan degan balaning tunji ustozi, bir aile balaning tunji mektubi. Bizdek bir millet için bu texmi şundaq bo'ldi. Çünkü bizim balalarımız chet elda tug'ilib cho'ng bo'ldi, vatanga berishish mumkinchiligi bo'lib baxmidi zo'r ko'pchilik balalarning. Bizim atalarning bag'rimizda turib vatanni bildi. Yani ailemiz birden bir ularning şu Uygurluqni ko'rish, tonushish, Uygur bo'lib yashash, bununla mustahkam bağlanishni iborat mumkinchiliklar bo'lgan birden bir makon bo'ldi. Nurg'un balalarning dunyoda, nurg'un Uygur balalarning Uygur tilini nazarga olganda ota-onasidan boshqa odam yo'q. Ata-onasi so'zlab berolmaydi. Hayotida ota-onasidan boshqa Uygur tilini so'zlab beradigan, anglaydigan, Uygur bo'lib birga yashaydigan bir odam yo'q. Şu jihatni elib aytganda bu xizmat mush ota-onalarning zimmasiga tushgan bir xizmat. Lekin hozir Uygur maktablar qurilib 2018 yildan boshlab o'quvchilarni maktabga qabul qilishga boshlagandan boshlab Zulayat adam degandek asoslig'i 6 yaşından başlap, 5 yaşından başlap, yani sava chiqarish yishiga, maktab yishiga nisbatan yaqinlashganda ashta balalarni qabul qildik. Mush jarayonda bizning shohid bo'lganimiz nurg'un balalarning ona tili texi chiqmaqliq. Biz bugun qilgan xizmatlarimizning go'zal natijalarimizni xalqimiz bilan o'rtoqlashimiz ham xalqimizning samimiy qilolmayotgan ishlarimizni oldimizda ro'shan turgan bu masalalarni ochiq yo'riq qaralishimiz kerak deb qarayman. Ya'ni ona til tarbiyasida bugun reallığımızda ko'rinayotgan narsalar burunqi beparvoliklarimiz sababidan, burunqi susuklarimiz sababidan kelib chiqqan. Ya'ni ona til tarbiyasida saqlash ig'ir, balalar tug'ilish bilan boshlanishga tegishli bir xizmat. Balalar tug'ilishdan burun ota-ona tayyorlikka o'tish, o'zini tarbiyalab tayyor bo'lishga tegishli bir xizmat tashlab qo'yilganligi uchun, ya'ni ota-onalarda bir xil bu vaqtda tushunchalarning yetersizligi sababidan, bilishning yetersizligi sababidan, ya'ni biz kichik vaqtimizda vatanda tilimiz chiqib qoladi tabii. Ota-onalarimiz bizga ona til o'rgatmaydi deb chapatatmay biz mahallada o'ynab, o'zimizning Uyg'ur oilasi, qo'lim qo'shnilarimiz, mahalliy ko'y Uyg'ur maktablarimiz bilan o'rganib ketdik. Lekin muajirat unda bo'lmaydi. Muajiratda ota-onaning bir planli pedagogik programmasi bo'lishi kerak oilada. Lekin bu bala tug'ilgan bu yillarda, kichik yoshlarda sal qaralganlik uchun balalarning mushtaq tili chiqmaslik, tili chiqsimi nihoyat ojiz chiqish. Uyg'ur maktabga kelganda 6-7 yoshlar kirgan chaqdimi balaning til hozirligi sava chiqishga hozir bo'lmaslik ig'ir bo'lganligi uchun biz har vaqt oilalarga kuchli chaqiriqlarimizni mushtaq to'lab keldik. Şuna bizning to'r maktabimizda masalan hozirgi ana til maktablar qilayotgan xizmatlarning asos xizmati bo'lgan shu oila ana til ma'rifining jonliq va izchil bo'lishini muhim deb qaraganligimiz uchun ham nurg'un ota-onalarning shunday qilsa bo'lsinmi, buni qanday boshlash, qanday izchil davomlashtirish, qanday materiallarni qo'llash, bu materiallarni nalardan tepish, shundaqmi? Mushu jihatda qiyinchiliklar ig'ir bo'lganligi uchun
biz muşuna yardımcı buluş için bir yetekçilik programısını tesis kıldık. Bayan tılgı ağan atallar yetekçilik sınıfı dediğimiz şu. Bu sınıfımızda hazır iki atallar grupası var. 28 seplik bir okutuş programmasını 4 yaşdan 7 yaşgacha bo'lgan tayyorlik maktab yeshidagi farzandlarimizga ota-onalarni biz muallimlar tarbiyalash, ota-onalar anandan o'zining farzandlarini tarbiyalash usulida ijro qilyapmiz. Endi buningda masalan uyg'otish leksiyalari so'zlandi, ana til pedagogik bilimlari so'zlandi. Şu balla tərbiyəsi haqqında, şu his duyğu tərəqqiyatı deyimiz, ailəgi ana til maarifimizin muvaffəqiyyətinə təsir göstərən negizlik amillər qaysı? Şularni chiqish nuqtasi qilib turib, ko'p xil leksiyalar so'zlanyotdi. Anamki muhimi 28 temada har haftada bir temadan qilib, balla rasmli kitoblari, balla qo'shiqlari, kartalar, zarur bo'lgan o'rganish materiallarini tuzib ta'minlayapmiz oilalarga. Endi bu yerda alayda tilga ilishishga tegishli bir nuqta. Bu iki grubunun biri məxsus Germaniyadakı ata-onalardan təşkillangan bir grup var. Yani bu sınıfni biz qurmagan, şu Germaniyadakı ata-onalar özlüğündən təşkillanıb, hem Xitay virusu başlanıb, ana til məktəblərinə nisbətən paylaşıcılığı düşüb qaldı. Bu grupda şu Germaniyanın bir çət şəhərdə öz yalnız bir Uyğur ailesi olub yaşaydığı ailələr var. Bunlar şu torunun vasitəsi bilan şu ana til marif, ailəki ana til o'qitishimizni jonlantiraylik, bir-birimizning o'rganaylik, tajribalarni o'rtoqlashaylik, ilhom bo'laylik, bir-birimizga kuch bo'laylik deb to'plangan bir guruh ota-onalar ekan. Bular o'zligidan tashkillanib bizning maktabga bir iltimos yo'lladi. Ya'ni bizning mush sinfga bir yetakchi o'qituvchi kerak. Bizga yetakchilik qilib beringlar degan chog'da biz albatta nayt xushallik bilan qabul qildik bu iltimosni. Ham men bu xizmatni o'z ustimga oldim. Bu guruhimizda bolalarning yoshiga hech qanday cheklam qo'ymadik. 4 yaşdan 14-15 yaşgacha bolalar bor. Ders programmasını özümüz təşkil qilgan çoğ grubumuzdaki, yani 50 ata-ona bor grubidagi materiallarımızın, ders planlarımızını A grubumuzdaki bolalarning yeşi ve o'rganish hazırlıkları, til hazırlığı, o'rganish ehtiyojlariga qarab moslashtirib ijro qilamiz. Biz bir oilada ata-ona o'zining mas'uliyatini aniq tanisa, bu xizmatga roli va funksiyasini aniq tanisa, buning pozitsiyasini bir yengilsa, bu xizmatni bir jonliq bir shaklda qilishga energiyasini to'plab yuzlansa, ona til maktabi bo'la olsa, ya'ni shu oila o'zining farzandi uchun shu oilalardan Uyg'ur kimligini tonigan, Uyg'urchani yaxshi so'zlaydigan, qo'lini oladigan, buningga aktiv pozitsiya bilan yuzlangan mushta bolalarni tarbiyalab chiqishda yaxshi unumlarni qo'lga keltirgili bo'ladi deb ishonamiz. Ammo shu ota-onalar yetakchilik sinfimizdami? Ota-onalarning o'rtoqlashganiga qarab, chunki biz suhbat programmalarimiz bor ota-onalar bilan oyda bir anatgan shu kurs davomida sinf 28 sap tamomlangan qadar biz ota-onalarga yakka maslahatchilik qilamiz. Nurg'un masalalar o'tirib chiqadi, maslahat beramiz, yetakchiligimizga yordamchi bo'lamiz. Bu jarayonda ota-onalar qo'lga keltirayotgan natijalarini, oilada qanday o'zgarishlarning bo'layotganligini biz bilan o'rtoqlashib keldik. Shu 15 haftalik o'qitish jarayonida qo'lga keltirgan natijalarni shuni isbotlab turibdi. Shunga men har bir oilaning shu jihatda bek kuchishini shunchaki umid qilaman. Ham maktablarning xizmatlariga shu oilalarni yetaklash programmasini cho'qim kirgizishni bir zaruriyat deb qarayman. Köp rahmet. O terbiye aileden başlandı çok. Terbiye çok aileden başlandı. Aile aldı bilen şu Uygur tilini qoğdap gelişini, Uygur tilini ballarına miras kılıp ötküzüp berişini oyluşı gerekken. Yani bazıları siz degen okşaşılık biraz keçik belki oygunup kaldık. Bazı neslerden biraz ketkizip koygan taraflarımız mı boluşu mümkün. Ama hem de artık biz milletni qaysi girdap kep qağanlığını hemmimiz bilimiz. Şunun için bu ana til terbiyesini yani qaytadan çıngıtışımız gerek. Onun için işbirlikte iş ömlükte deyimiz. Ata-onalar bilen o'qituvchilarning, ana til maktab o'qituvchilarining, ana til maktablarininki birlashimi, hamkorlashimi nihoyatda muhim ahamiyatga ega sizning deganingiz bo'yicha. Hamda hakikaten ana til o'qitishini davatimiz nurg'un qiyinchiliklarimiz mi bor? Zulhayat xonim, navbatdagi qiyinchiliklar nimalar? Hamda hammanglardan shu savolni so'rayman. Qaysi qiyinchiliklarni his qilgan bo'lsanglar, erkin o'tirib qo'ysanglar bo'ladi. Zulhayat xonim, siz bilan boshlaylik. Növbətki qiyinchiliklar bo'ladi. Endi biz bu ishlar kirmasdan burun
bilmeydik hamda bu ana til okutuşda kıyınçılık barmı, yo'qmi, kıyınçılıklar nimeler, tosalgılar nimeler, yol aşkan sırı, mangan sırı echildi degan gap bor. Şuna bugunga qadar hamda ba'zi bir kıyınçılıklarni his qildik. Hem kıyınçılıklarımız, hem ihtiyacımız desek mi bo'ldi. Men bu nuqtalarni hamda temadan chatnab ketmaslik uchun bir nima ko'zda leksiya nuqta bir qancha nuqtalarga yig'incha qildim. Shuni ekranga chiqarishga ijozat bersanglar. Albatta. Masalalarning hammasini o'tirib qo'ydigan o'xshaysiz amsa. Yezib. Buningga shu yana ayrim bir vaqt ketadiğanda qıptı lekin hamda qisqartib deyishga tirishimiz. Masala ko'p. Bu endi men ko'p maktablarning mas'ullari bilan, o'qituvchilari bilan fikr almashtirdim, ko'rishdim. O'sha jarayonda endi asosan o'rtaqkan demakchi. Endi men bugun bu yerga chiqib so'zlashim shu. Boshqa maktablarga o'rtaq bo'lgan, asosan hammamizga o'rtaq bo'lgan shularga vakolatdan so'zladim desam bo'ldi. Hammamizning his tuyg'ulari o'xshaydi. Birinchi masala endi shu o'qituvchi kamchilligi. Layoqatli o'qituvchi desak, endi o'qituvchi deganda kinishkilik o'qituvchilar emas, endi bizning hozirgacha ona til o'qituvchilarini tarbiyalaydigan unda maktablarimiz bo'lib boqmadi. Ana til komitetining buningdagi xizmatlari shu endi o'qituvchilarni tarbiyalash, bo'lsa pedagogik metodi bo'lgan qarindoshlarimizning pedagoglik bilan sepimizga qo'shilishini umid qilamiz. Bu o'qituvchilar masalan qaysi nima darsni o'tadi, bir o'lcham bo'lmag'achqa shunga bular o'zi bu jihatda qobil emas. Endi o'qituvchi bolalar bilan muomala qilishga usta kishi bo'lish kerak. Oldi bilan bu qiyinchiligimiz bor. Endi o'qituvchilarimiz faqat hozir fidoilardan tashkil tepib qoldi. Bo'lsa shundoq pedagogik metodi bor o'qituvchilarning aramizga qo'shilishini qarshi olamiz. Bu qiyinchiligimiz bor. Yosh o'smirlar sinflari kamchil dedik, yana bir nuqta. Endi boy deb o'tdik. Ko'pincha maktablarimiz shu 6 yoshdan 17 yoshgacha, 12 yoshgacha bo'lgan bolalarni qabul qilib yotibdi. Endi bu bolalarni tarbiyalab, ona tilda bir narsa bilgudak, o'rtaq adabiy tilni tushungudak, adabiy asarlarni tushungudak bo'lganda, yeziqchilik qobiliyati yetilganda, bular maktabdan ayrildiganda, shu bolalarni endi haqiqiy tarbiyalab, bularni shu tashkilotlarimizga yordamchi bo'lgudak bir qo'shin amaliyotda bu bolalar chet elda yetishgan bolalar aql jihatda bo'lsin, ish bajarish usuli jihatdan bo'lsin, qobiliyatli bolalar. Endi shu qo'shinni, endi shu bolalarni ching tutsak, tashkilotlarimizga kelgusida ona til o'qitishni davomlashtirishga bular bir yo'l bo'lalaydi, ham yaxshi bir qo'shinti asli. Shu bolalarga yetakchilik qilish endi yetarli bo'lmayotdi. Shu bolalar e'tiborsiz qilindi. Shularga bo'lsa bir muntazam sinflarni ichib beramdik yoki qarallik yig'ib bularga bir faoliyatlarni uyushtirib, bularning uyg'urchiligini kuchaytiradigan, uyg'ur jamiyatiga yaqin turadigan, o'zining o'rgangan bilimlarini ishlatadigan bir sharoit yaratib berish kamchil bo'lib qoldi. Yana birisi, yana desak, yana shu, endi darslik materiallarimiz yetarli emas. Elib ben tugatgandan keyin bo'lsa-mu bu qiliplashmagan, o'lchamlashmagan. Endi hozir muhojiratda bir qancha guruhlar bu ishga jiddiy qarab, jiddiy xizmatga kirishyotdi. Darslik yetarli emas, endi bolalarning saviyasiga mos kelmaydi. Vatandagi materiallarni qo'llansak, u Baygulnar xonim deb o'tdi. 7 yoshgacha savodi chiqmagan, tili chiqmagan bolalarga u kitoblar mos kelmaydi ekan. Shunga biz o'zimizga xos bizning metodimiz shakllanishi kerak. O'zimizga xos chet eldagi muhojiratlik uyg'urlarga mos keladigan bir turkum darslik kitoblari tuzilishi kerak. Hem sınaqdan o'tgan bo'lishi kerak. Chunki bu uzun yillik, 10-20 yil mush kitoblarni ishlatishimiz kerak-da. Endi hozirgi bolalar uchun ishlatib qo'yib, keyin o'qituvchi olmasa,
u narsalar qolib qoldigan ish bo'lmasa deymiz endi kelgusi uchun bir asos yaratsak bo'ladi deb hammamizning g'ami shu endi. Chunki o'qituvchilar qo'limizda bir o'qituvchilar qo'llanma yo'q. Mushular hammasi o'zaro zich bog'lanishli ekanda, o'qituvchilar qo'llanmasi, darslik plani, darslik tezisi, maktab, oila, jamiyat, mushular hammasi o'zaro zich bog'langan halqalar endi. Bu darslik tuzish bilan asli shu o'qituvchilar qo'llanmasi, tezisi tuzilgan bo'lsa, mas qadamda berilgan bo'lsa, bu qiyinchiliklarimiz hal bo'lgandi deb qaraymiz. Lekin bu endi bundan keyin qildigan pat yaqinda amalga oshiradigan planlarimizdan birisi. Buningda qanday bo'ldi deganda, shu boshqa tillarda inglizcha bo'lsin, shvecha bo'lsin, germancha bo'lsin, har bir davlatning birinchi yilliklarning ayrim talabi bo'ldi. Masalan, o'qish talabi mandaq saviyaga yetish kerak, yiziqchilik saviyasi ma'noga yetish kerak. Masalan, bir misol olsam, buningga keyin bir ayrim o'ltirib maslahatlashsak bo'ldi. Masalan, 1-sinfdan 3-sinfgacha bo'lgan bolalarningki Uyg'ur tili saviyasi endi bir nuqta endi 50 parcha qo'shoq, Uyg'ur xalq qo'shoqlari, she'r yoki klassik, oddiy klassik asarlarni 50 parchani bildigan bo'lish kerak. Ham 100 parcha yozma o'qiy oladigan bo'lish kerak. Tinish belgilaridan tash bilan chekitning farqini biladigan bo'lish kerak. Savol jumla, bayon jumlalarni farq eta oladigan bo'lish kerak degandek endi talablar borda. Mushularni bir yozma shaklda ilmiy qilib yezib, har qanday o'qituvchi qo'liga olsalam dars o'ta oladigan ashunda bir material kamchil. To'g'ri deysiz, endi bu materialni shu Ana komitet qurilgan vaqtida birinchi bizning qilish tegishli ishlarimizdan birisi shu materialni to'liqlashdi. Uni qilolmay qoldik. Bu darslikninki bir tutash, o'xshash bo'lishi nihoyatda muhim. Hammanglar shunday deb qaraysizlar-ku deyman. Ya'ni butun dunyodagi Uyg'urlarning bir niyat, bir maqsadda men Uyg'ur dalalishi uchun bu ma'rif degan bek muhim narsa-ku. Buni har xil, har yangi taraflarga tortib ketgani bo'ladi. Ama undaq bo'lsa, yani biz yan tortamiz. Bizning undaq odam isrof qilgidek odam kuchimizmi yo'q. Shuning uchun bu darslikninki bir tutash bo'lishi, darslikning bir nuqtadan tarqitilishi, o'xshash ideyada bo'lishi, Uyg'ur xalqining tarixini, madaniyatini, urf-odatini, dinini asos qilishi nihoyatda muhim. Shuning uchun bu darslik haqiqatan siz degandek nihoyatda muhim ishlarning birisi shu darslik va materiallarning kam bo'lishi. Shundaqmi? Shundaq, hem darslik hem qo'shimcha o'qituvchilar. Endi vatanda bir qismlari besilgan, ularning ba'zilari sifatsiz endi mau chet eldagi hozirgi zamonaviy o'qitishga toz mos kelmaydi. Endi rasmlari kamchil degandek, ularning xatlarini cho'ngaytib, boshqadan urib, masalan, ideyasi toza mos kelmaydigan, ideologiya jihatda xatolik bor, shundaq asarlar bor. Uni endi chet eldagi muhojiratdagi Uyg'ur farzandlarining ahvoliga birlashtirib, qaytadan endi tuzash kerak-da. Uning uchun shu nurg'un bir qo'shinga, endi cho'ng bir qo'shinga ehtiyojimiz bor desak bo'ldi. Unda yolg'iz bu o'qituvchilar emas, bo'lsa yozuvchi, texnik xodimlar, batchik, xatchik deymiz, endi nurg'un xodimlarga ehtiyojimiz bor. Hammasiga murojaat qilib, butun Uyg'ur xalqiga, butun Uyg'ur jamoatiga biz hozir endi murojaat qilyapmiz mush ishlarga yordamchi bo'lish uchun, shundaqmi? Boshqa qiyinchiliklar, Salima xonim, sizning esingizga kelgan, sizning qo'shimcha qiladigan qiyinchiliklar bormi? Mikrofoningizni ochib bersangiz. Chiqamizmi? Ha, ochildi. Qiyinchiliklarni to'kilsak, ikki singlimni bir muz to'kidim, to'kima asosligi qiyinchiliklarningki birisi darslik materialning yetishmasligini dedingiz va hayotni yaxshi dedik. Birlik keltirish kerak. Endi bolalarga savodini chiqarishmi undaqmi oson emas. Savodini chiqarish undaq emas. O'qituvchilar kuchining berishidir, lekin oson emas. Endi men
başka kıyınçılıklarını, başka iqtisadi ve başka cihetteki kıyınçılıklarını koyup durup, çünkü başka mekteplerden okumayla bizden mektep okuvchilar haksız, okutuvchimi bekor ishlaydi. Müşnaq mektep endi. U gaplar özümüz üstümüzge algandan bizning hozirgi yoshlarimiz qilmaydi, xursandlik bilan ishlayotdi, hech kim ixtilof qilmaydi. Ammo bu endi yana bir nima deymiz, fidokorlikning yana bir eng pallasi bu endi har yakshanba yoki shanba kuni yoki odatda kunlarda Gülnar Sanım'daki ekranın aldığını oturup yoki maktabga berib bunday qilish hammasi bizning bu yerda o'qituvchilar haqsiz, o'quvchilarni haqsiz haq to'lamaydi. Qolgan ham o'qish materiallarini ketadi. Mening his qilganim qiyinchilik dars ustidagi o'zlashtirish ustidagi ikki narsani maslahat qilay. Birisi Abay Zuhayat nayet yaxshi dedim, chet elda o'qigan bolalarni maktablarga akilalisak agar ana til bo'lsa, ularning metodi ham ularning pedagogik qoidalar bo'yicha tarbiyalasa, bolalar maktab chet el ma'rifida tarbiyalangan bolalarga tezroq nima qilamdi deganda agar xato tushunmasam, aqroq gap qo'yayman. Biz buni bir qiz bor, o'sha tug'ilgan Saltanat degan. Shu qizni bir mazgil maktabga keldi, hozir bolalar bak o'sha o'qish kelamidi. Shu vaqtda biz hayron qoldik. U qanday yangilik akapti desanglar, bir o'quvchi 32 Uyg'urchadagi 32 harfni o'zi kitob qilib tuzib chiqish kerak. O bolalar ajoyib qiziqib ketdi bunga. Shu yo'g'on daftardan ammasiga taqib berdik, bozordan kelib, cho'ng bunda jurnalga o'xshash. Gullarni, hayvonlarning rasmlarini chizib yoki gullarni chaplab, birinchi betda, ikkinchi betda, uchinchi bet ashta qilib, 32 harfni o'zi yasab chiqarsa, u iliblarni bag'riga besib olib turdi ekan. Chunki o'zi ham yaqindan uni maqtab güzel bo'ldi ekan. Mushuni bir sinab beqishga bo'lamdi. O'zi yasab chiqqandan keyin bolalarniki uning bo'lgan muhabbati, uning bo'lgan ana til kitap orqali ana til bo'lgan. Bu bir kichkina his qilganim. O'qitish metodidagi yangiliklarda bu o'qitish metodidagi yangiliklar. O'zi bo'lib ketgan. Mening qanday bo'pti, mening qanday bo'pti, men deb qoldim, men olmadim. Endi ikkinchisi, birisi uni bir sinab beqishga bo'lamdi, yo'q. İkincisi, bolalarninki so'z qobiliyatini Abay dedik bir o'zining ma'rifi bo'lmasa, tafakkurda chekinish bo'ldi ekan-ku. Ana til tafakkur bo'lmasa, yo'qitib qo'ysa, tafakkurda cho'nqirlayolmaydi. Tafakkurni echishqimi kichigidan tortib azroq nima qiladi. Buningda mening tajribam birinchisi tepishmoq darsi. Bolalarga xos tepishmoq darsini beradigan bo'lsangiz, Uyg'urcha tafakkur qilib, Uyg'urcha o'ylab topolmay dirib chekirib axir topadigan bir nimlar qilib. Meningda bolalar tepishmoqlarini tuzgan odamninki bir jurish nimalar bor. Agar kerak bo'lsa, ishlasanglar men sizlarga aytib berayman. Menda bor uchun. Bolalar tepishmoqlari bek oson. Shunday qilib, masalan, nima deydi? Döngü dügüdük, pastki yuguruk, o nima? Deb, su, deb. Shuni yana birisi Sandığımdalık o açıklarsan birimi yok. o'xshaydi, chelinmaydi, u nima desiz? Nishbet deb tepib bolalar. Anki ko'ktatlarning ismlarini deb desam, bir qizimiz Jangdo deganni xitoycha deydi ekan, opam dadam Jangdoning iti nima deydi? Tepinglar o'zinglar desak, qamchi po'choq deydi. Uni keyinki bizning vatan tuzilgan nimada taslim po'choq deb olib kelgan-ku. Qiz qilib qamchi po'choq deydi. Dadasi xushal bo'lib söyleyip ketdi qizni. Mushtaq Bilgen chiroyli qa. o'zining tilida tafakkur cho'nqirilishiga bek foydali. Masalan, beray, u kishiningki menda bir yuzg'u deyman bolalar tepishmoqlar bor. Endi ikkinchisi ikki o'shkining uchrashishi, ikki o'shkining yo'l talashishi, Ziba bilan Qarlag'ash, Tanga ovozi va Tomoq purig'i degandek masalalarni sinfda drama shaklda o'ynatish texmi go'zal. Ana tilni vichirlab degan bolalar xushal bo'lib, ikki o'shkining yo'l talashishini o'ynagan vaqtida sinfimda yostiqlarni qo'yib qo'yib, ko'rik yasab, ikki tarafdan ikki bolani o'shki qilib bir-biriga yo'l bermay qolishadi-ku, bilasizlar buni ham. Oxiri ikkisi guppini sug'ishib ketadi. Sinfni chirt chaqirib komediya, shu drama o'ynaydi bu bolalar. Til nemisini anakin ulab gap qilish kerak bo'lmasa bo'lmaydi-da. Shu Nasr Napanning Tomoq purig'i, Tanga ovozi, Qarg'ash bilan Ziboyligi, Ahmedjon Qurbon Sabirning kitobida bekchiq bunday narsalar. Bizning yangi o'quvchi bolalarga berdim, uningda bor. Ashni sinfda cho'qim
aşaq drama şekilde oynatыңlar. O çağda tili çıkıdı. Abay degendek tefekkür kılıp bana akını andayın. Muş okşaşmış iki, birisi üç nersini, birisi ilipbeni öz yasaş, ikincisi tepişmek tepiş dersi, üçüncüsü meselelerini dramaga aylandırıp sınıfta oynaş. ABC'ni yatılıp deyiversiniz zeriklik yap Allah. Şunun için bazı hoşallık, Çimengül Avut bizning mektep içilganini anlap, ana tilim degan bir she'r yozib mektepga o'tibadi. Başta onu deyishni unutib qolibman. Allah kollektivdagi har kun dars boshlashdan burun Vang Çimengül Avutning ana tilim anam deb. Aş she'rini yodlaydi bola. U yaxshi she'r yodlab ishlarni qilyapsizlar, uni bilmayman. Mening hozir yangiroq deb qo'shilgan bir tepishmoq darsi, ikkinchisi masalalarni drama qilib sinfda o'ynatish bolalarga. Müştaq işqima. Sizge bir sual düşkenti Selime Hanım. Okuğucular balalarning Uyg'ur seviyesini ko'tarish uchun nimalarni qilish kerak, qaysi metodlarni ishlatish kerak degan shunga mı javob bergan bo'ldingiz? Nayt yaxshi. Tepishmoqlar, masalalar, she'r yodlatish. Onun ki mektep nayt qiziqarli bo'lish kerak-ku, ash balalarninki ash berishni xohlaydi. Isim bilan emas, ash yaxshi ko'z tutib turibchi iliqi. Söydürüp durup, yaxshi ko'z tutib turib qilish. Ziba bilan Qarlığaç degan ash masalani Ahmetjon Qurban Sabirining Ziba ismli bir balımız var. İlksan deb aqlliq bir balımız var. İkisiga bersak, Ziba degan qiz ana ism o'zining bo'lg'ashqa mahabbat bersam keyin kelib to'liq yodlab kelibdi. Ziba bilan Qarlığaç, men degan Ziba. Aşağı balalarning kichik balalarninki o'zining xarakteriga, o'zining ash vaqtidagi o'y xiyollarga bek mos keldi-ki. Fikrlarim tepishmoq, masalalarni o'ynash, hem ilifbani o'zi yasashdan iborat uch tajribani sizlarni boshqalarni mendan yaxshi bilasizlar. Mani sizlarga yangi bikin deb sizlarga yetkazib qo'ydim. Endi Gulnar Hanım bu haqda duch kelayotgan qiyinchiliklar haqida sizning qo'shimcha qiladigan gaplaringiz bormi? Zlaydadan nayt tepsiri shundoq keng doirlik yaxshi tayyorlab ketdik, shundoq yaxshi o'tirib qo'ydi. Mening boshqa qo'shadiganlarim yo'q. Demakchi bo'ldim, amaliy xizmatlar tag'dek hozir qiziq deyishik ishlar. Ders materiallarini tuzishda nurg'un yordamchi kuchlarga ehtiyojimiz bor. Siz degandek yozuvchilar, psixologlar, pedagoglar, shoirlar, rassamlar degandek oddiysi shu bir rasm chizishni ilib etayli, bir bolalarning ders materialini bir rasmsiz chiqarib bo'lmaydi. Bu rasmlarning hammasining nashr huquq, avtorlik huquq var. Huquqi bizde bo'lmaganimiz uchun xohlagan rasmni ishlatmaymiz. Ham bu yerda bir milliy madaniyatni tonishtiramiz, tariximizni tonishtiramiz. Bolalar bir Uyg'urlik tarbiyasini qilayotganligimiz uchun o'zimizga xos proq bilan tayyorlangan rasmlar bo'lishi kerak. Oddiy bir rassomlarga ehtiyojimiz bor. Demakchi bo'ldim, bu yerda bu oldingi sat ishlayotgan ma'lumlar, garchi bu dars materiallarimiz bo'lmasa bu munbar mangmaydi deb bundan tezroq ro'yobga chiqaraylik deb olsaqmi, lekin ma'lumlar bu ishlarni hammani o'zi qilib bo'lolmaydi. Kompüter xat urib kirgizadigan, tahrirlaydigan, korrektorligini qiladigan, grafik loyihasini qilib betga oladigan deymiz, rassomlar rasmsiz birdigan deymiz. Maslahatchilar shu bizning qimmat qarashlarimizni to'g'ri kelyaptimi yo'q, darsliklardagi ideyalar qanday bo'ladi, chinlik nuqtasida qanchalik amalga oshira olyapmiz. Shu nuqtalarda nurg'un maslahatchilarga ehtiyojimiz bor degandek. Shunga nurg'un kuch birga kelish kerak, kuch to'planish kerak. Onundan sırt nurg'un yordamchi materiallar tuzilishi kerak. Mesela darslik materialdan sırt o'qishlar bo'lishi kerak. Tabiat temasida o'qishlar, jug'rofiya temasida o'qishlar, yuz minglagan nima uchundek rasmlik o'qishlar tuzilishi kerak. Bosqichlar ayrilishi kerak. Yasli yeshitga o'qishlar. Mesela kitoblar biz bilamiz-ku, kitoblarda bizning ana til ma'rifimizda bir cho'ng bo'shliq bor hozir. Ekranlar bolalarning hayotiga kirib bo'ldi allaqachon. Bolalarning kundalik turmushda sonsizlagan ekranda ko'radigan narsalar bor. Endi biz shu ekrandan qanchalik foydalana olishimiz mumkin? Shu kompüter texnikasida o'qigan, programmada ishlay oladigan, app yasay oladigan pedagoglarimiz bolalar qanchalik ishlarni qilib bera olishi mumkin. Shu bir odam kuchiga ehtiyojimiz bor. Ehtiyojimiz shu, bular kim qiladi? Shu sohalarda o'qiganlar qiladi. Shunga mening ham xalqimizga chaqirib qo'yapmizku degan. Xalqimizdan so'raydiganim, siz qaysi kasbda o'qigan, nima ish qila olasiz, qo'lingizdan nima ish keladi? O'qigan bilimingizni endi shu tilimiz, bolalarimiz, avlodlarimiz uchun xizmat qilish tegishli bo'lgan bir qiyin davrda yashayotgan bir Uyg'ur bo'lish sifatimiz bilan biz qanday bir shaklda ana til ma'rifimiz uchun xizmat qila olishimiz mumkin deb har birimiz o'zimizga bir savol qo'yib baqsak,
Muşu tağda xizmətlərini qıldığan muşu səpdə bir orun, sansızlığan boş orunlar var, şu boş orunlardan birisini. Mişədi mən Turay deb kirsək, bu sepimiz bir toluqlansın muşu işler, bu ihtiyaclarımız birdən toluqlanıb çıxdı demdi. Bu mısı muşda qıyıb qaldı eğizdə. Hem şu işlerini qıldığan adamlar səp özünü aktiflik bilan ma'lum qilib mush xizmatning sepidagi o'rnini topsa degan bir umidimiz bor. Ko'p rahmat. Undaq biz vaqtni birga berib qoldi. Bir necha savol tushgan. Bir savolni Salimadam javobladi. Yana bir savol bor. 13 yoshlik bolalarga tavsiya qiladigan adabiy kitoblar bormi? Ana til saviyasini yuqori ko'tarish uchun tavsiya qiladigan kitob materiallar bormi deb sizlardan so'rayotdi. Zulayat Hanım. Yoki kim cevap bererse şu cevap versin hepsi. Biz bunu bir yazmış şekilde yazıp çıkarsak yaxşı bolamdikin. Hazır o bir kitapla emasda hamda onunğa kerakli dərslikdən mani, oquşluqdan mani, bularningki xarakteri mındaq buluş kerak degandek ham tafsilroq tushundirgimiz bor. Şuna bir yazma holatda Facebook sahifalarida bo'lamdi yoki torbatlarda bo'lamdi, mush yoqda bir uchur bersak bo'lgudek. Biz uchun bir yaxshi savol bo'ldi. Yoki Salimadam hozir ko'rsatib beralamdikin yoki men hozir esimga kelgani shu Yalqin Ro'zlar avatgan kitobning ichida to'liqsiz o'rta maktablarning gumanitar adabiyot o'qishlari bor ishga aslında oddiy bir narsalarni qo'yib, ba'zilari xil murakkab hamda ba'zilari oddiyroq bir masalani o'tirib qo'yib, bir hikoya yoki bir maqola qisqa og'ziga savol chiqib berdi ekan. Asarning mazmuniga asosan ma'nosiz qanday qaraysiz, ma'ni nima demakchi degandek savollarni chiqarib berib, bolalarni o'zlarini gap nima qilgan. U agar bo'lsa 13-14 yoshlik bolalar vatandagimi shu to'liqsizning o'tirning dastlabki to'liqsizning bolalarning kitoblari u. Hamda hozircha darhol uni tuzib chiqib, ertalam o'g'ildan birsi sunamaymiz. O savol so'raganlarga agar ashta aldirash bo'lsa, ash kitoblarni foydalansak, albatta ba'zi mazmunlar u yerdagi bizga chet elga tushmaydigan, Xitoylarga azroq yo'l qo'yib yoki qilgan mazmunlarmi bor. Biz undaqlarni ishlatmasak bo'laverdi. Xalqaradagi ba'zi mashhur hikoyalarni qisqa qilib qilgan adabiyot o'zimizning Uyg'urlarimizningini aslida tuzgan kitobgancha gumanitar o'qishlik degan. Unga savol so'rildiki, o'quvchilar javob berdi aslida. Savollarni tayyor o'zida. Aslında agar nima qilsa, shu savol so'rg'uvchilarga shu vatanda chiqqan gumanitar o'qishlikdan bir nechani tanlab, ayrim bir yoki skanerlab aytib beramiz yoki PDF qilib aytamiz, aslida qilsak bo'ldi. Rahmat. İşqilib, bu materialni tembehirleyimizde hemimiz şunu qo'llanamiz. Yana bir savol, ana til maktab o'qituvchilarining maktabda bolalarga inglizcha yoki yerlik davlat tilida, ya'ni qaysi davlat yashayotgan bo'lsak, shu davlatning tilida tarjima qilib turib tushuntirishdan iborat dars o'tish usulini qo'llanishga qarta qarshinglarni anglab baqsaq deb bir savol tushdi. Ya'ni hem Uyg'urchani yerlik tillar bilan tushuntirib turib bolalarga Ben bu şunda özümün oyluğunun ortaklaşıp bakay. Çünkü şu sual bekcik kelgen bir sual. Hazır ma bu kitap hakkında sual sorğanlarımı şunu diyeyim kelgen, emniyet keyinki sualga ötüp gitti bir ayılda boyluq. 13 yaşdaki balalarga tavsiye qilgan kitaplar bo'lsa deb demas, amaliyotda muajiratdagi balalarning ana til saviyasi va o'rganish ehtiyojlari qarag'animizda yosh hech narsani bildirmaydi. Balalarning yoshlari har xil, saviyasi bek farqli. Ya'ni biz vatandagi biz kichik vaqtlarimizga o'xshash 13 yoshlik balaning ana til saviyasi normalda manchilik bo'ldi deyamaymiz. Shuning buningda mushuni so'rgan o'qituvchi bo'lamdi yoki ota-ona bo'lamdi. Balaning yoshi emas, balaning ana til saviyasi qayerda? Shuni chiqish nuqtasi qilib turib, materiallar bir ko'z yugursa yoki biz materiallarni tanlab baksa o'qishliklardan bo'lsa ashta savollarni ashta balaning yoshi emasmi, ana til hozirligini asos qilib turib so'rsa, Zulayatdan degandek biz yozmachi tafsir yordamchi bo'lsak bo'ldi. Anotki maktablarda bolalarga
Dərslik tilini İngilizce yoki shu davlat tilida qilish yoki ma'lum nisbatda akirish masalasida men ya'ni tushuntirishda biz qaysi tilni qo'llaymiz, ya'ni darsxona tili nima bo'lishi kerak, 100% Uyg'ur tili qilishimiz kerakmi yoki ma'lum nisbatda kirgizishimiz kerakmi degan nuqtada bolalarning ana tili hozirligini va o'rganish ehtiyojini, tushunish iqtidorini va darslikda biz nimani yetkazishni nishon qilyapmiz, shuni chiqish nuqtasi qilib turib o'ylashimiz kerak deb o'ylayman. Shaxsan men 100% Uyg'ur tili dars tili qilibmi o'tgan, 100% Norveg tilini o'qish tili qilibmi o'tgan, har xil o'tgan, aralashtiribmi o'tgan. Eng dastlabda 2012-yillarda ana til maktabi ochgan vaqtimizda Norvegiya Uyg'ur komiteti mas'ulligida ana til maktablar maktab qurdik. Shu chog'da sinfimizda Qozog'istondan kelgan Uyg'urlarning bolalari bordi. Vatandan kelgan Uyg'urlarning bolalari bek oz sonliqdi. Bolalar salom qilishdan boshqa Uyg'ur tili bilmaydi. O chog'larda xuddi chet elliklarga Uyg'urcha o'rgatayotganga o'xshash darsxon tilini 100% Norvegcha qilib, ko'rsatmali qurollarni ko'p tayyorlash, ya'ni rasmlik, sinliq materiallarni ko'z bilan ko'rib turib, tushunishni asos qilib turib, Norvegcha tushuntirib turib, ashaq dars o'tgan. 20 yildan keyin bolalarga Uyg'urcha bilan Norvegchani aralashtirib so'zlasam, bolalar maqsadni tushunib, yetkazayotgan bilimni qabul qila oladigan saviyaga keldi. 1 yil bo'lgan vaqtimizda, mening shunday esimda yozliq ta'tilning oldingi vaqtlarda 100% darsxon tilini 100% Uyg'urcha qildik. Yani faqat Uyg'urcha so'zlab turib dars o'tsam, bolalar gapimni to'liq tushunib, men bilan Uyg'urcha 100% aloqa qilamizmi, gapimni 100% tushunadigan bo'ldi. Shu bu yerda biz faqat bolalarning ehtiyoji nima, hozirligi nima, ehtiyoji nima. Endi bu yerda ba'zi otalar ana til maktabiga kelib, bir otani bek hayron qolgan, bu bolalar tanaffusda nimishqa Uyg'urcha gap qilmaydi debchi. Endi biz bu yerda Uyg'ur maktab qurdik, to'g'ri. Uyg'ur maktab qurganligimiz bu Uyg'ur maktabda cho'qqim 100% Uyg'ur tili ishlatishimiz kerak deb bolalarga biz hatta bu talabni qo'yamaymiz. Bunda talabni qo'yib olgan vaqtimizda bolalar o'zini bu topga tava emasdek, bu topda o'zi amalga oshirolmaydigan bir qiyin talablar bordek. Ya'ni bu yerga kelsa men bir xo'shallik kayfiyatlarim bilan, muvaffaqiyat tuyg'ularimni tepib bunda ko'ngillik ana til o'rganmayotganman. Bu yerda menga tez kelgan nurg'un ishlarga kelib, bu topga kirishisi kelish emas, bu topdan chekinib chiqib ketgisi keladigan bir kayfiyat paydo bo'ldi bolada. Ana til maktabga opalar kelgan bolalarning ichida kirmayman deb yig'lab turib olgan bolalar bo'ldi. Ya'ni bu bolalar kirmayman deb kaynik dojib turib olgan bolalar bor. Bu bolalarni qarshi oldik, ehtiyojlariga nazar soldik. Hatta ba'zi bolalar bilan 100% Norvegcha paranglashdik. 1-chi haftasi, 2-chi haftasi, 3-chi haftasi. Ba'zi bolalarga yeniga ota-onasini yordamchi o'qituvchi qilib sapildik. Siz bu sinfda cho'qim birga o'tiring deb sapildik. Ya'ni bu yerda bolalarning ehtiyojini asos qildik. Shu bolalar bilan, ya'ni bolalar men bu topda qanday bo'lsam, ana tilim qanchalik bo'lsa, shu holatim bilan qabul qilindi ekanman. E'tirof qilindi ekanman. Andan bu topdagi ustozlar bilamdi, otalar bilamdi, bolalar bilamdi, hammasi men qanchalik bo'lsam shuni e'tirof qilgan asosda menga yordamchi bo'lishni xohlaydi ekan. Menga og'ir talab yo'q ekan. Faqatla asta-asta kelsam bo'ldi ekan degan bir narsani his qilgan chaqda bola bu maktabga bog'landi. Bu mening shu nuqtada bir o'rtoqlashdig'im, rahmat. To'g'ri dedingiz, haqiqatan bu hozirgi bolalarga besim faqatla ishga yaramaydigan bir metod, besim qilmaslik kerak va yaxshi ko'rgizib turibchi, o'zi talab qiladigan bosqichda uningdagi o'rganalaydi. O'zi xohlab, xo'shal bo'lib, yaxshi ko'rib kelgan vaqtida uningdan keyin bir narsani o'rganalaydi. Undaq bo'lsa, boshqa savollarmi yo'q? Vaqtni bir yerga berib qoldi. Finlandiyalik yozuvchi tilshunos Antti Jalava ana til haqida mundaq degan ekan: ana tilim mening terim va boshqa tillar mening kiyimim. Odam qachon xohlasa shu chog'da kiyimini almashtira oladi, lekin terisini almashtira olmaydi. Bu bir tilning bir insonning yoki bir kishining kimligi ekanligini eng yaxshi ifodalab bergan jumla deb o'ylayman. Men yaxshi ko'radigan jumlalarning birisi. Albatta biz terimizden ayrılıp yaşayamayız, terimizni o'zgartirish imkoniyatimiz mi yok? Şuna ana tilimizni söyüşimiz, qo'g'dishimiz, hurmat qilishimiz, ana tilni o'rgatayotgan, ana til uchun kecha kunduz parvona bo'layotgan fidoyilarimizga yordamchi bo'lishimiz kerak. Bayatın bizning qadrli o'qituvchilarimiz ana til fidoyilari deb o'tib ketdi. Mushu tavsiyalarga quloq solsak,
Güç birlikte, iş ömlikte bunu hemimiz düşünüp yetimiz. Bunun keyin ana tilimiz üçün tirişip işlesek. Uyghur tili tarihten buyan bir neçe qitim hırsla duş kelgen, bilisizler. Mahmud Qashqari bowumuzmu Divan Lugati Türkni şu hırs Arapçanınki hırsı karşı yazgan. Ondan keyin Navoiy bowumuzning Muhakemet Lugati degan bir eseri bar. Parsçanınki hırsı karşı yazgan. Ama hazırkı ahvalımız, ondan keyin Mongolca, Manjuca, Xitaychaning hırslarımı boldu. Lekin hazırkı vaziyetimiz buladımı bekrek eğir. Şuna hazır eğir vaziyetninki vaziyetini tonup yetişimiz gerek. Bugün vaqt etibarı bilen programını müşahid ahırlaştırımız. Hemmanlarının ana til gününü yeni bir qitim tabrikleyme, ana tilimizni qoğlaş sepidi dünyanın her qaysı joylarida hatta ulug' vatanimizda jon tikib kurash qilayotgan minglagan ana til fidoyilarimiz bor. Bularning hammasiga, bu ana til oshiqlariga rahmat aytamiz. Haqiqiy Uyg'ur bo'ling, Uyg'urcha bilan birga bo'ling. Undaq bo'lsa, sizlarning qo'shimcha qiladigan so'zinglar bo'lsa, oxirgi so'zlaringlarni alaylik. Bunda bir meşhur söz var ki, Germaniya Fransiyani besib olgan chaqda bir o'qituvchi yozdi. Axırkı dərs degan hammalar bizdə. Shu axırkı dərsni tarjima qildirib Uyg'ur maktablarining darsiga kirgizib Yalqoro'zi uning dərdini tatdi, yana bir jihatdan. Esil bir asar. Axırkı dərs, unda bir cümle qulluq qapisiga solangan insonlarning ana tilini saqlashi, shu qulluq qapisining ochqichini saqlagan bilan barobar. Dal biz qulluq qapisiga solangan insonlarning ana tilini saqlashi, shu qapasning qulluqini ochadigan ochqichini saqlaganga barobar. Bu endi bizning haqiqatan biz shu ana tilimizni saqlasak, ochqichini saqlaydi ekanmiz. Menimcha bu ana tilimiz yo'qolmaydi. Zulayat bor, Gulnar bor, Abay ismini atab ketgan nurg'un fidokor qizlar bor. Ana til bo'lganligi uchun analarni kuchimizsin, yana bir chaqirgim atalarmi kelinglar. Sizlarmi Uyg'ur tilida so'zlaysizlar. Sizlarmi o'zinglarni Uyg'ur deysizlar. Ma fidokor analarga yordamda bo'linglar. Bilimlaringlarni taqdim qilinglar. Ana aytdi, nurg'un bilimga muhtoj, nurg'un kitob chiqarishga muhtoj olimlarimiz, pedagoglarimiz, chet elda o'qiganlar, hammalar kelinglar. Atalarning tili, analar emas. Qulluq qapasiga solangan keyin ochqichni hammamiz tan chin saqlaylik. Ko'p rahmat. Ko'p rahmat. Hammalarga rahmat aytaman programma qatnashganinglar uchun. Ekran oldidagi yurtdoshlarimga ko'p rahmat aytaman. Allohga omonat bo'linglar, ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh.